Otel de tutuyor. Rahat, hoş geldin. Business dinner'a. Ama yaş geldim, otur olalım. Nasıl olsa okulçularımız bilen birinci business dinner'ımız. Bunu şimdi her ay devam ettirelim nasıl olsa. Ketti. Bu dönemde biznesmenlerle okşayıp, oturup ki hamle kinip yiyken biznesmenle okşayıp, zor, gap yok. Yakışı mı? Zor. Bu hala 3 yılda bunu akımıyordu ki. Yeni kadar olası devam ettirelim şu nasıl. Biznes dinner. Hamle ki biznesmenler şey yapıp, şuna kadar biznes lunchlar. Bolacak biznesmenler. Biznes ladylar hem şöyle. Assalomu alaykum ustoz. Hozir biznes haqida shuncha narsa gapirib berdingiz. Va hatto institut paytlaringizga ham gapirib berdingiz. O'sha payt masalan o'qiganlaringizni, shaxsan informatsiya olganlaringizni. Va men so'ramoqchi bo'lgan narsam, shu universitetga kirishingizdan ham oldin, masalan, sizda bu soha tanlashingizga hayotingizda bu yo'ldan yurishingizga nima va yoki kim sababchi bo'lgan? Masalan, shaxsiy hikoyalaringiz bo'lsa aytmang, demayman. Chunki bizga aynan shu shaxsiy anonlaringiz qiziq. Va savolim shu. Bo'ldi. Masalan, ustoz, bizda yoshimizda bo'lganingizda, men masalan shaxsiy hozir universitetga kirgan bo'lsam ham, hali hayot yo'limda tanlashda ozroq qiyinchilik ko'ryapman desam bo'ladi. Va masalan, targetda o'qib turib ham qiyinchilik ko'ryapsan. Ya, shuna qara ustoz. Ya'ni targetda ham anolar bor-ku, ya'ni choices. Bor-ku? Shuni ustoz. Endi kimdir yozib ketaversin, shaxsiy rivojlanish kim o'qituvchi? Siz qanaqa bunaqa mushkullarda qanday reshatlaysiz? Ustoz, yaxshi tushundim. Savoldi. Aysam kulmaysizlarmi? Yo'q, siz. Yo'q. Shaxsiy kerak. Chunki maktab paytimga to'g'ri kelyapti-da endi bu. Universitetga kirguncha maktab paytim, litseyda o'qigan paytlarim. Eslab ko'rsam, biznes haqida o'ylamaganman to'g'risi. Chunki bizda endi men o'sgan joy bir qishloq joyda. Suv yo'q, gaz yo'q, gazni haligi motor qo'yib tortadigan bir davrlar edi. Juda bir qiyin paytlar edi. U paytda men biznes bilan shug'ullanaman, qanaqadir biznesmen bo'laman degan fikr bo'lmagan. U yerda nima miyada bo'lgan? Ichimda alam bo'lgan. Chunki ikkita ukam, ikkita singlim bor. Ularga qarab, dadam ishda, ayam to'nli ishda. O'zim qarab rosa qiynalganman-da. Nimada? O'choq yoqib ovqat qilganman. Chunki o'zim ovqat qilardim uyda. Ovqat qilishda adashmasam 5-sinfmi, 4-sinfmi, 5-sinfligimdan boshlaganman. O'shandan endi majbur hayot majbur qilgan o'shanda. Chunki uje ukalarimga, singillarimga qarashim kerak, maktabdan kelardik. O'sha qiyinchilik uje ichimda alam paydo bo'lgan. Uje 9-sinfda bitirganmanda nima qilib bo'lsa ham Toshkentga ketaman deganman. Keyin uydagilarga iltimos qilib, menga Toshkentga olib boringlar, men Toshkentga ketaman. Men bu yerda otilib chiqmasam, mendan keyin ikkita ukamda, singlimda qanday tortaman deb nima qilganimda, keyin meni Toshkentga olib kelishgan litseyga. Litseyda ham o'qib yurgan paytimda faqat institutga tayyorlanardim. Unda fikrimda diplomatiya universitetiga kirishim kerak. Diplomatiya universitetiga kirishim kerak. Qanaqadir diplomat bo'laman. Bir nima deydi? Davlat ishida ishlayman degan bir shunaqa psixologiya bo'lgan. Lekin mana qiyinchiliklarni ko'rib, abituriyentlik paytimda ham
nima deydi? To'g'ri o'qishga borardim. Litseydan chiqib 3ta repetitorga borardim. Repetitordan kelib turib birdaniga kichkina do'konda ishlardim ozgina. Keyin kechasi bilan dars qilardim. Ko'z zreniya ketdi. Ko'zim oldin zo'r ko'rgan bo'lsa, o'sha paytda zreniya ketdi, ko'zim xiralashib ketdi. Endi shunaqa endi kuch bilan harakat qilyapman, ichimda alam bor. Nima qilib bo'lsa ham diplomatiyaga kirishim kerak. Keyin diplomatiya imtihon 1-avgust imtihonga kirganman. O'zimcha endi menda na telefon bor, na shpagalka, o'zicha kalla. Kallam bilan uraman deganman. Kirsam, unisiga qarasam telefonda, bunisiga qarasam shpagalkada. Psixitskiy udar bo'lgan menga. Eplolmaganman. Mandat qarayapman, bal pas kirolmadim. Yana tayyorlandim, endi diplomatiyaga emas, moliyaga kiraman dedim. Moliyaga tayyorlandim. Va moliyaga ham xuddi shunday, hech narsa yo'q kirdim. Moliya universiteti imtihonga 1-avgustga kirganman. Unda ham qarasam yana shu telefon, shpargalka. O'shanda ham ozgina nervin edim. Uje boyaga nima uchun bunaqa nervinli bo'lib qolganman? Unda tarixga qarasam o'sha qiyinchiliklar meni nervinli qilib qo'yganda. Ya'ni o'sha aytdim-ku, juda og'ir qiyin paytlarda o'qiganmizda. Uyda yashaganmiz misol. Keyin qolganga qarasam nohaqlik hamma joyda, atrof polni nohaqlik. Shunday imtihon paytida tasavvur qiling. Ishlab bo'ldim-da, oxirgacha ham ishlay olmadim, uje psixitskiy udar bo'lyapti. Shunday yopdim-da, shunday o'rnimdan turdim-da. Tekshiruvchilar yurgandi. Bu nima ahvol deb baqirdim-da. Bu nima ahvol deb baqirganman o'shanda. Anonga sekinroq gapirsang, turningdan deb anonga oldimda o'tirganda eshitilmayapti. Salbanov gapining ana shunaqa yotibdi telefonda yechayotganda. Bittasi keldi-da. Unda olib javobini berib ketdi yonimdagiga. Shunaqa endi stressga tushyapmanmi? Instinktga ham dedim-da, baqirib tashlayapman imtihon paytida. Keldi ana xavfsizlik odamlari, hamma odam bo'lib ketdi. Men bo'lsa baqirib yotibman bu yerda. Bu nima ahvol? Qani unaqa adolat qani u bu deb rosa baqirganman-da o'sha yerda. Xavfsizlik odamlar kelib, qo'lni qayirib olib chiqib ketishgan. Shunaqa endi ichimda alammi? Unda biznes qilaman, boshqa qilaman yo'q. Keyin ingliz tilidan bir o'qituvchi topganman Toshkentda. U aytgan, Begzod, sen ming harakat qilganing bilan bu universitetlarga kira olmaysan ham, seni yiqitishadi baribir. Lekin o'sha moliyada 178 ball olgan ekanman. Turib janjal qilgan bo'lsam ham 178 ball olganman-da. Kirish bali 178 u 5 mi, nechidir edi. 05 mi, qanchadir yetmagan. Shunaqa endi alam qilgan, baqirganman. Keyin mana nimaga? O'sha yili keyin Singapurskini imtihoni boshqa vaqtda bo'lardi. Keyin uni imtihoniga kirib, unga kirganman. Singapurskiga kirib qoldim. Chunki o'zimda ingliz o'qituvchimni tavsiyasi bilan Singapurskiga topshirdim-da, u yerga kirdim. Keyin uydagilarga o'sha paytda ko'cha kursida 3000 dollar edi kontrakt. Mahalliy universitetlar вообще 500 dollar edi. Institut bu 3000 dollar qimmat edi. Uydagilar men aytdim, birinchi yilimni to'la beringlar dedim. Bo'ldi, yaqin o'zim tortib ketaman dedim-da. Birinchi yilimga yordam beringlar dedim. Keyin birinchi yilimga yordam berishib, kontraktimni to'la berishgan. Ikkinchi yilimga keyin o'zim ishlaganman. Ikkinchi kursligimda Amerikaga ketib, u yerdan working travelga ketib, Amerikada pul ishlab kelib, kontrakt to'laganman. То есть 3-chi kursda shunday qilganman, 2-chi kursimda grant yutib olganman. Bir kun qarasam universitetga e'lon yozib qo'yishibdi. British American Tobacco grant e'lon qildi. 10ta universitetdan 10ta balani tanlab olar ekan. Konkurs deb yozibdi. O'x dedimda, bordimda sirasi yozildim. Konkursga yozildimda, keyin ofisiga chaqirishdi. 60ta bola yozilgan ekanmiz. 60ta bola hammamiz bordik. Birma-bir kiryapmiz intervyuga. Intervyu qilishyapti-da, bir 4-5 kishi o'tirgan. Hamma savol beradi, intervyu bo'lyapti, intervyuda. Men ham o'chirdim, keldi, kirdim. Tarsaz savol-javob bo'ldi. Insta o'rganganmiz, qanday gaplashishdi. O'sha instrumentlarni qo'llab, qarsqas dadil-dadil gapirdik-da. Chiqdik, qarasam 10 talik spiska e'lon qilindi bir haftadan keyin. Shu spiskani qarasam men bor.
Oh dedim zor dedim. Biz keyin chaqirishdi 10 kishi bordik. Tabriklashdi, boshqa qildi. Uju 1 yillik kontraktimiz to'lab berishdi. Mana 2-chi kursim shunaqa bo'lib to'lanib ketdi. 3-chi kursimni 2-chi kurs tugatib, work and travel Amerika ketyapman. Bu yerda pul ishlab kelib, 3-chi kursimni to'layapman. 3-chi kursimni to'ladimda 4-chi kursimga yana qarz oldim. Yana qarz olib to'ladimda 4-chi kursni bitirib yana Amerikaga ketdim. Olgan qarzlarimni nariyadan pulni jo'natib uzdim. Buni olib qarasangiz, faqat 1 yilimga uydan foyda oldim, uydan yordam oldim. 1-chi kursligimga. Bu yerga yordam olmadim. Endi boyagi savol. Biznes haqida fikr qayerda keldi? Universitetda keldi. Universitetda Filippinlik o'qituvchimiz bo'lardi. Filippinlik o'qituvchi nima degan o'shanda? Ish beruvchi bo'lasizlarmi? Yo ish who wants to be employee or employer dedi. Endi employee desa ko'pchilik ko'tarib olib bizda qo'ldi. Keyin tars etdi. Kim employee bo'lishni xohlasa, boringlar local universitetlarga dedi. Oh, kallaga urdi dedi. Senlar bu yerda nimaga o'tiribsan? Bu universitetni prezidenting nima uchun ochgan dedi-da. Senlarda bir biznesmen bo'ladigan, bir anaqa bo'ladigan zo'r kadr bo'lsin deb bu universitet ochilgandi. Senlar bo'lsa employee bo'laman deb qo'l ko'tarasanlar dedi. Keyin ana shu birinchi udar bo'lgan bizga. Ana o'shandan keyin boshlangan to'xta. Bu bekorga gapirmadi bu Filippinning. Boshladi keyin darslar biznes haqida ketaveryaptimi? Lekin ichimda qolib ketgan edi, alam bor edi. Uni 2 yil instant yiqilganman-ku O'zbekistonnikidan. O'zbekistondan chiqib ketaman Amerikaga degan miyamda shu qotib qolgan. Nima qilib bo'lsa ham O'zbekistondan chiqib ketaman. Chunki Surxondaryodagi ko'rgan qiyinchiliklarim, Toshkentga kelib, Toshkentda hech qanday tanishim yo'q, urilib surilib yuraverganman. Repetitorga borganman, quloqqa tepgan, aldagan, unisidan chiqib bunisiga borganman. Faqat pul uchun qarasam, UCM center yo'q edi u paytlarda. Faqat uyga borardik biz repetitorlarga. Rosa kuyganman. Keyin oxirida yaxshi repetitorlar topganman. Zo'r tayyorlanganman. O'shaning uchun ham o'zimga ishonib kirganman institutga. Bularning hammasi ichimda dard bo'lib ketgan edi. Shu Amerikaga chiqib ketaman O'zbekistondan. Tamom. Fikr xayol shunaqa bo'lib qoldi. Nu, o'sha maqsadni qattiq ushlab olganim uchun baribir Amerikaga chiqib ketganman. Chiqib, lekin u yerda yana boshqatdan o'ylay boshladim. To'xta. Ya'ni g'irt begona joy. Lekin o'shani 3 ta kursdosh bilan chiqib ketganmiz. 3 ta kursdoshimdan davay yur, davay qil, ularni ham dokumentini qilib, boshqa qilib 3 ta kursdoshimni olib chiqib ketganman. To'y ismi mana 3 ta. Mendan tashqari yana 2 ta kursdosh. Uchovimiz chiqib ketdik. Borib endi bu yerda o'zicha hayot ko'ramiz, pulni topamiz, u bu degan anaqalar boshlandi. Lekin 2 ta kursdoshim qoldi, men qaytib keldim. Oradan 1 yildan keyin yana bitta kursdoshim qaytib keldi. Bittamiz qolib ketdi. Hozir o'sha qolgan kursdoshim hozir logistika kompaniyasi bor Amerikada. Trek kompaniya ochgan. Green card ham olib olgan, O'zbekistonga kelib ketib yuradi. Har kelganda Toshkentda ko'rishamiz. Zo'r kursdosh. Endi biz o'sha paytdan haliga birga o'sib, birga katta bo'lgan kursdoshlar. Lekin men qaytib keldim. Qaytib kelib ham shu o'quv markazi ochib ketganman. Demak, nuqta qayerda desiz, universitetda, o'sha Filippinlik o'qituvchida. O'sha Filippinlik o'qituvchini miyamizga bitta gapidan uje lampochka yonib ketganda. Amerikadagi nima uchun qaytib kelgansan desa, o'sha MIT, Harvardda oldida yurganman. Rosa havas qilganman, studentlarni ko'rib, metroda ketyapman, masalan, bir kun shunday bo'ldi, Bostonda metrodaman. Nima bor ekan? Metro station. Nimada yer tagida Harvard Metro station deyapti. Oh dedim. Bunday qarasak, Harvard universitetini ichida metro stationda polni studentlar dupur-dupur tushib kelyapti. Vay, endi ko'rsangiz, bu yerdagi muhitni ko'rsa-da odam mazza qilardi. Rosa havas qilgan hamma studentlarga bunday qara. Harvardni bolalari hammasiga Harvard anaqalari bor, sumkalar, kiyimlar. Havas juda kuchli bo'lganda. Endi men ham universitetda o'qib yurgan paytda magistraturani Amerikada o'qiyman degan niyatim bor edi. Lekin bitta inson bor o'sha universitetda haligacha, balkim endi hozir rahmat aytaman, sababi universitetda o'qib yurganimda magistraturani Amerikada o'qiyman deb faqat 5ga o'qiganmanda. Ana first degree olmoqchi edim. First degree olgan universitetda shunaqa first second degree bo'ladi. First degree degani bu kurgli 5.
80% dan yuqori ball olsangiz, hamma fandan sizga first degree beriladi. First degree ni olib, zo'r universitetlarga magistratura qilishga imkoniyat bor, grantlar yutishga. Men first degree da kelyapman-kelyapmanda 3-chi kursda 2-chi semestrga kelganimda prorektor bor edi. Men ko'p darslarga ham kirmas edim. Darslardan qochib yurib, repetitorlik qilardim, boshqa ishlar. Lekin nima o'tildi, shu o'tildi. Dar kitobni olardimda, tarr o'qib tayyorlanib, imtihonga kirib, ey olib chiqib o'rardim. Nima bo'ldi? Qo'lga tushib qoldim. Darsga kelmaganman. Proverka bo'lgan. Tirrit kelmaganlar spiska qilishgan. Men yo'qmanmi? 3ta fandan yiqitgan meni. 3ta fandan imtihonga kirgizmadi. Endi shunaqa alam qilyapti, ona odamni shunaqa so'kayapman endi. Shunaqa so'kayapman, alam qildida endi. Keyin first degree ololmadim. 4-chi kursda ham polni 5 ga urdim. Bitta 3-chi kursda shu 3ta fanim perizdacha bo'lib ketib, D baho tushib qoldi. A B C D bo'lib qoldi. Chunki perizdachada eng katta ball D, uni bag'i yo'q. 3ta fanimning hisobiga second upper bo'lib qoldimda. Second upper bo'lib qoldimda. Magistraturaga bormayman dedimda, o'qimayman dedim. Ko'rasizmi, shunaqa uni alam qilib ketdim, magistratura o'qimayman endi. Imkon bo'lmaydi endi grant yutishga dedimda. İşga ketib ordimmi? O'sha mana nuqta qayerda desiz, bu odam hozir endi rahmat aytishim mumkin. Agar o'sha paytda magistraturaga ketib olganimda balkim biznes ochmagan bo'lardim. Balkim hozir hali ham Amerikada yurgan bo'lardim, bilmayman. O'sha odam sababli men magistraturaga topshirmadim. O'sha odam sababli o'sha men keyin fikrim magistraturaga kirish fikri biznes ochishga o'zgarib ketdi. Amerikada borib ishlashga o'zgarib ketdi. Bu yerda borib ishlab turib o'sha Harvard studentlarini, MIT ni studentlarini ko'rib, rosa havasim kelgandan keyin qaytganman bu yerga. Nimaga havas qildim desa, men ham bir universitet ochaman degan bir nima deydi, passion paydo bo'ldi-da. O'sha passion bilan qaytib kelganman-da. Bo'lmasa bu yerda zo'r imkoniyatlar bor Amerikada. Qop ketish mumkin, green card qilish mumkin, biznes ochish mumkin, zo'r imkoniyatlar bor. Faqatgina musulmon bo'lib yashash qiyinroq. Sal qiyinroq, juda qiynalasiz bu narsada. Endi maktab davrimda biznesmen bo'laman degan fikr yo'q. Litsey davrimda biznesmen degan fikr yo'q. Faqatgina universitetda paydo bo'ldi. Ana endi men aytaman-da, agar menda ham maktabda kimdir biznesga meni fokus qaratganda edi. Menga zo'r o'qigan, diplomatiyaga kirasan, zo'r diploming bo'ladi, zo'r ishlaysan deb menga agitatsiya bo'lgan misol uchun. Shuning uchun maktabda zo'r o'qiganman. Maktab qizil olganman. Anaqani. Lekin litseyda darslardan qochib faqat repetitorga qatnardim. Litseyda faqat orqamdan uni sinf rahbar gap eshitgan, sinf rahbar meni so'kkan, shunaqa edi. Faqat nimaga qochardim-da? Repetitorlarga. Xullas mana nuqta qayerda. Agar maktabda agar menda kimdir biznes haqida yo'naltirganda balkim ertaroq biznes ocharmidim. Balkim boshqacha bo'larmi bilmayman. Shuning uchun mana sizlarga hozirdan biznes haqida miyalaringa uryotibmiz. Ertaga universitetni kutib o'tirmaysizlarda. Universitetda kimdir sizlarga lampochkalarini ochish shart emas. O'sha sizlar lampochka yongan holda universitetga kirasizlarda. O'sha universitetda o'sha o'zingizlarga kerakli bo'lgan fanlarni zo'r zo'r qilib o'qiyverasizlar. Tushunyapsizmi? Mana sizlarga istoriya. Lekin bir yashagan uyimizda bitta syomka qilib kelganman. Uni bir montaj qilib qo'yib beraman sizlarga. Ko'rib, vau deb yuborasizlar o'zi. Uni ko'pchilik ishonish qiyin, unaqa nima deydi, toshloq bir gaz yo'q, svet yo'q joydan chiqib kelishga. Ko'pchilik ishonmaydi. Lekin shu narsani xudoga shukr men va orqamda ikkita ukam ham hozir Toshkentda ikkalasi ham targetdi. Hozir bittasini bilsalaring kerak konsaltingda. Bu hozir jahongashda bo'lib qolgan hol. Bir kun qarasiz Avstraliyada, yaqinda Angliyaga borib keldi, endi Kanadaga ketyapti. Hamma unaqalarda yuribdi. Borib nima qilyapti desiz, borib shartnoma tuzib kelyapti. Jo'natgan o'quvchilarimiz bilan borib uchrashuvlar qilib kelyapti. Hozir endi Kanadaga ketyapti hozir. Kanadaga viza olgan. O'sha Kanada bilan ham zo'r imkoniyatlar ochilgan. Endi sizlarda ham 11-chi sinflar bo'lsa, balkim sizlarda ham Kanadaga направление qilishimiz kerakdir. Chunki Kanadaga bordingiz degani bu Amerikaga bir qadam. Kanada vizasini olgan odam Amerika vizasini olishi osonroq. Chunki kanadski viza
davrida juda qiyin viza bo'lganda. Masalan, men ham Amerika ketayman, Kanadaga ham, Avstraliyaga ham spiska bo'lgan menda. Spiska qilganmiz. Barbi endi Amerika yutib chiqqan. Lekin hozir sizlarning davringlarda Avstraliya ham oson bo'lib qoldi, Kanada ham oson bo'lib qoldi. Lekin Amerika qiyin bo'lib qoldi. A biz davrimizda Amerika osonroq edi. Endi hozir Amerika sal qiyinroq bo'lib qoldi. Mana shunaqa. O'shaning uchun endi davrdan foydalanib qolish kerak. Hozir shunaqa davrki, men universitetda o'rgangan narsani hozir o'rganyapsizlarmi zato? Sotuvga tegishli, marketing, work sxemalar. Vabshe zo'rku bu. Endi faqat buni naqa qilib o'yin qilish kerak emasda, kallada yaxshilab singdirib olish kerak. Masalan mana birinchi impression muhimda. Tushunyapsan? Birinchi impression. Masalan, sizlar bilan mana nimalarda otajonlarda bularni men oldindan taniyman. Lekin seni endi ko'rib turibman. Tushunyapsan? Lekin birinchi impressionda o'zingga nisbatan negativ fikr qoldiryapsan. Ha, noto'g'ri tushundim-da. Chunki sen bitta narsa bor. Endi bu yerda ham mana o'sha o'qituvchi o'rgatgan bizga, Filippinning o'qituvchi. Bitta narsani mana deliver qilish, messageni deliver qilish. Juda muhimda bu. Masalan, kimdir men mana unaqa nima aytayapti-ku, mana bu ma'noda deliver qilgandim. Lekin uni boshqa odam boshqacha ma'noda tushundi. O'sha deliverda bizda xatolar bor-da. Biz boshqacha tushunamiz va o'shang nima deydi, o'zimizni kurgazorga qarab deliver qilamiz, lekin uni tashqarida ko'rganlar boshqacha tushunadi. O'sha o'zimdagi tushunishcha bilan birovni tushunchasini bir xillashtirishimiz kerak-da. Tushuntiraldimmi? Mana shunaqa delivery qilganki, o'zingni emotsiyalaringda yoki gaplaringda boshqalar ham xuddi sen o'ylagandek tushunsin. Tushuntiraldimmi? Buni shaxsiy rivojlanish faniga qo'shaylik. Ramazon. Men sizga o'sha kitobni topib beraman, o'sha Insta o'qigan kitobimizda. Aynan o'sha communication skills degan fan bor edi. Business communication skills. O'sha kitobni adashmasam uyda bor. Men sizga topib beraman. Kelinglar, o'sha men universitetda o'rgangan narsani bola hozir o'rgansin. Vabshe zo'r bo'ladi. Rahmat. Yana savol. Xo'p. Birinchi savol, biznes tizimlashtirilganmi desa, biznes filial ochish uchun biznesni tizimlashtirish kerakmi? To'g'ri, kerak. Lekin menga farqi yo'q. Men shunaqa tizimda ishlaganman. Ya'ni men biznesimni ikkinchi filialini ochayotganimda birinchisi tizimlashmagan edi. Uchinchisini ochayotganimda ham birinchisi tizimlashmagan edi. Tizimlashish yo'lda bo'lar ekan. Oldin men bittasini zo'r qilib olaman, keyin ikkinchisini ochaman. Yo'q, menga unaqa emas. Menda qanaqa desiz, men hozir 2 ta 3 ta qilaman. 2 ta 3, 2 ta 3 tani kuchi bilan men tizimga solib olaman degan fikrda edim. O'quv markazimda ham shunday qilganman. Maktabda ham xuddi shu taktikadaman. Ya'ni birinchi maktabda ochgan paytimda tizim yo'q edi. Ishlayverardik, lekin ikkinchisini ochdik. Bunda ham deyilguncha tizim yo'q. Lekin 2 ta maktabni kuchi bilan tizimlashtirish boshlandi. Chunki tizimlashtirish bu xarajat. Nimagadir xarajat qilishingiz kerak. Ortiqcha xodim olishingiz kerak. O'shalar orqali tizimlashtiriladi. Endi bitta maktab bo'lganimizda u xarajatni qilish to'g'ri kelmadi. Ya'ni byudjetdan ajrata olmadik. 2 ta maktab qilganimizdan keyin tizimlashtirishga byudjet ajrata boshladik. Ana endi yana bitta hozir 3-chisi, 4-chisini qilgandan keyin tizimlashtirishni xarajatini 4 ta maktabim o'rtaga tashab qilyapti endi. Bunda endi kuchliroq tizimlashtirilyapti. Kuchliroq. Mana hozir endi sizlar ham shuni seza boshlaysizlar. O'sha tizimlashtirishda nimalar o'zgaryapti ekan? Filiallar ochirgan sali mavjud maktabni ichida nimadirlar o'zgaradi. Chunki boyaga aytganimdek, qanaqadir katta-katta xarajatli ishlarni 4 ta maktabim endi o'rtaga tashab to'laydi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni anaqa summary'ga qaytamiz. Filiallar ochish uchun birdan tizimlashtirish shart emas. Tizimlashtirish bu yo'l-yo'lakay bo'ladi.
karvonni ko'rgansizlar, tuya karvonini. Tuya karvoni karvonga chiqishdan oldin qanaqa tartibda bo'ladi? Ya'ni yo'lga chiqishdan oldinda. Ha? Bardak bo'lib hamma joyda yotgan bo'ladi. Yo'lga desa nima bo'ladi? Ha, hammasi taxlanib, tizilib ketadi. Biznes ham xuddi shunday. Agar oldin men zo'r bo'lib olaman, keyin filial ochaman desak, oldimizda konkurentlar davlat tik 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 ochib tashlaydi. O'shaning uchun nima men taktika qo'lladimki, tezroq men set qilib olay. Set kuchi bilan tizimlab olaman dedimda. Masalan, shu ishni qilyapman lekin. Hozir qadamma qadam har bitta bo'lim kuchaytirib borilyapti. Va avtomatizatsiya degan narsa bor. Tizimlashtirish bu bitta boshqa narsa. Ya'ni har bitta bo'limingizni akkuratni qilib taxlab, ichidagi punktlarni bittalab yozib, akkuratni qilish bu tizimlashtirish. Endi avtomatizatsiya. O'sha tizimlangan narsangizni elektronlashtirish kerak. Qanaqadir programmaga solish kerak. O'sha programma mana kecha savol berdim. Sizlar aytdilaring, CRM tizimi. Xo'p, yaxshi. Qani bilasizlarmi, variant beringlar desam aytaman. Ya'ni bu o'sha CRM tizimi bu tizimlash, o'sha tizimni olib elektronlashtirish bu avtomatizatsiya. Ya'ni Amo CRM bor, Bitrix bor. Bular uchun avtomatizatsiya. Endi biz hozir maktabimizga hozir shunaqa programma o'rnatyapmiz. Ertaga hammalaringni o'zingizlar login parolingizlar bo'ladi. O'zingizlar login parol orqali kirib, raspisaniya bormi, uy Wi-Fi bormi, hammasini o'sha yerda ko'rasizlar. Ana Telegramga ustoz raspisaniya tashlab yuboring yo'qoladi. Bu qaysidir ma'noda avtomatizatsiya yo'qligidan. Ya'ni ustoz ko'p ko'ryapman. Raspisaniya tashlab yuboring, raspisaniya tashlab yuboring. Bo'lmasam kundalik berdik, kundalikka yozsa bo'ladi. Endi xudo xolasa keyingi etapda mana avtomatizatsiyani o'rnatsak, mana avtomatizatsiyani ham u ham puldan u programma sotib olish. Demak, maktabimiz soni ko'paygandan keyin u programmaga hammasi o'rtaga pul tashab, programma sotib olyapmiz. U programmani endi hamma ishlatadi. O'qituvchilar ham, o'quvchilar ham, ota-onalar ham. Qani ota-onalar kiradi o'zini login paroli bilan. Qani bugun bolamga bironta negativ fikr bormi yo pozitiv fikr bormi deb kirganda, deylik matematika o'qituvchisi yozgan. Uy Wi-Fi qilmay kelibdi. Bu narsa bir narsa. Keyin qarabsizki, bu avtomatizatsiya orqasidan ota-ona, o'quvchi, o'qituvchi, rahbariyat hamma bitta programmaga nima qilinadi? Bitta programmadan foydalanadi va informatsiyalar hammaga yetib boradigan bo'ladi. Tushuntira oldim? Javob ola oldingizmi? Demak, agar siz tizimlashtirishni kutsangiz, kech qolasiz. Kimdir sizdan shub o'tib ketadi. Tizimlashtirish shu esingizdan chiqmasin-da, mana tuya yo'lga tikka turib yurishni boshlaganda tekislanadi. Bo'lmasam, yurmasdan o'tirgan joyida ming uni urib to'g'rilasangiz ham to'g'ri bo'lmaydi ular. Yurganda to'g'ri bo'ladi. O'xidan eshitdim-da, o'sha bankrot emas bo'yicha bankrot bo'lmagan biznes bankrot bo'lmagan biznesmen yaxshi biznesmen emas. O'sha gapga qanaqa qo'shilasiz? Например, ну, siz ham bankrot bo'lganda risk o'sha agar siz o'sha bankrot bo'lmaganda xuddi shuna holatda turgan bo'larmidingiz yoki undan ham zo'r bo'lgan bo'larmiz agar bankrot bo'lmaganda. Ha. O'sha gapga qanaqa qo'shilasiz? Например, bankrot bo'lmagan biznesmen zo'r biznesmen emas. Bo'ldi, zo'r. Hech cho'milgan paytingda cho'kib ko'rganmisan yo'q? Suvda cho'milganda. Cho'kmagansan-a? Masalan, suzishni o'rganayotgan odam qanaqadir chuqurroq joyga kelib qolsa yo charchab qolsa cho'kadi-ku. Qiynaladi suzishga. O'sha paytda agar shu cho'kish cho'kkaningda o'sha hissiyotni tushunasan-da. Masalan, men cho'kib ko'rganman. Daryoga cho'milgan paytda charchab qolib, oyoq tomir tortib qolgan paytda qanchadir vaqt cho'kib ketganman. Oqimni suvi bilan yoki o'rtoqlarim yordam bilan qutqarib olishgan. O'sha paytda yoki ba'zida o'zim kuchanib chiqib ketganman. O'sha hissiyotni eslab ko'ramiz. Ya'ni bunda agar cho'kmagan odamda unaqa hissiyot bo'lmaydi. Bankrotlik ham xuddi shunaqa. Cho'kayotgan odamda ichida o'sha 6-chi kuch ishga tushadi. Eshitganmisizlar hech 6-chi kuch? O'sha 6-chi kuch ishga tushadi-da. U muskullardan ham ancha kuchli kuchda u. Masalan, bu narsani qayerda kuzatasiz? Bir katta tasavvur qilgin, katta kuchuk seni ko'rib qoldi-da, seni quvlashni boshladi.
Sen kaçasan mı? Kanday kılıp kaçasan? Şunakangi kaçasan ki küçük yetamaydı senge. Lekin başka payette yugur deysen onaqa yugur almaysan. Bu adamda insaniyette bor narsa. İnsaniyette o şey 6. küçük deyilardı bu. Eğer bankrotlikke uçuragan adamda o şey 6. küçük payda bo'ladi. Unaqa ishga tushadi. Bankrotga uchramagan, tekisga to'g'rigan odamda u hissiyot yo'q. Qachon men bankrotga bo'ldim, keyingi etap kuchliroq bo'lgan. Har yiqilganda tikka turib olish ancha kuch talab qilgan. O'sha qaysi ma'noda kerak ekan deyman-da. Unaqa garmoshka bo'lish kerak ekan. Har tushganingizda ikkinchi ko'tarilish birinchisidan yuqoriroq bo'laveradi. Yuqoriroqqa qarab ketaveradi. Men qo'shilaman masalan, chunki tajriba. Har yiqilganda tajriba olib ketaveradi odam. Endi buni ikkinchi qarash bor. Tangani endi ikkinchi tomonini qaraylik. Xo'p, odam bankrot bo'lmasligi uchun harakat qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Uning uchun kimdir bankrot bo'lgan odam tajribasini o'rganish kerak. Qaysi holatda u xato qildi? O'sha xatoni qilmaslik uchun harakat qilish kerak. Uning uchun boyaga aytganimdek 6-chi kuchni qo'shish kerak. Xato qilmaslik uchun. Tushuntiraldimmi? Buning uchun zo'r kitoblar bor. Masalan, mana Good to Great degan kitob bor. Bu kitobda 14 000 ta bizneslarni bitta odam o'rganganda yaxshidan zo'r bo'lib ketgan bizneslarni farqi bankrot bo'lib ketganlarning farqi nimada deganda, o'sha kitobda bor, yozilgan shu narsa. Million dollarlikda ham bor. Mana bu uje kimnidir tajribasini qog'ozga tushirishgan. U tajribani o'qish kerak. Bu odam o'sha narsani xato qilmasligi ustida ishlash kerak. Bankrot bo'lishni kutish kerakmi? Yo'q, kutish kerak emas. Qarashlar mana falsafada bu yo'q. Agar yo'q men bankrot bo'lib, keyin ko'tarilaman, ataylab qilish kerak emas-da uni. Tushuntiraldimmi? Ha, men bankrot bo'lib ko'rish kerak ekan. Davay bir bankrot bo'lib ko'raman. Yo'q, unaqa emas. Bu falsafa bu yo'q. Bankrot bo'lishdan umuman qo'rqish kerak emas. Agar sen cho'kib ketaman deb nimaga daryoga tashlamayman desang nima bo'ladi? Yuraverasan daryoga cho'milmasdan, atrofida aylaning. Cho'kib ketishdan qo'rqmayman men deb turib kalla tashlading. Udachnik bo'lib o'tib ketding, ilib bir cho'kding, yana bir ko'tarilib suzib chiqib ketdinglar. Tushuntira oldimmi? Assalomu alaykum. Hozirgi kunda kelajakka kerak bo'ladigan bizneslarni ochish afzalroqmi yoki hozirgi odamlarga kerak bo'ladigan, hozirgi kunga kerak bo'ladigan bizneslarni ochish afzalroqmi? Kelajakka kerak bo'ladigan yoki hozirgi kunda odamlarni talabini qondiradigan bizneslarni ochish. Xo'p, sizga hozir pul kerak bo'ladimi? Da. Demak, hozir pul kerak. Hozirgi odamlarga kerakli biznesni qilish kerak. Biznesda transformatsiya degan narsa bor. Agar siz kelajakda kerak bo'ladi degan biznesni ochib, klientsiz o'tirganingizdan ko'ra hozirgi zamonda, mana deylik uzum. Rast kerak hozir. Davay, hozir qilish kerak buni. Va short term maqsad qo'yish kerak. Qisqa vaqt ichida men deylik mana shuncha pul ishlab olamanda, keyingi etapga o'taman. Mana shu ishni qilish kerak. Men ham o'quv markazida shunaqa short term qo'yganman. Men o'zimni qanaqadir 10 yillik o'quv markazchi sifatida ko'ra olmayman. O'shanda ham shunday bo'lgan menda. Tez-tez ko'proq ochayinda, nomni chiqarayin, qanaqadir pul ishlab olayinda, keyingi etap, ya'ni transformatsiya qilay, maktabga transformatsiya qilay deb qilganman. Bunda nima desak bo'ladi? Misol uchun, qanaqadir biznes ochdingizda, deylik, oldin mana kelinglar, disk ishlab chiqaradigan biznes bo'lgan. Disklarni ishlab chiqaryapti. Agar ular disk biznesi o'rniga boshqasi chiqadi deb harakat qilmaganda, ular bankrotga uchrab ketardi. Lekin disk ishlab chiqaradigan uje o'zini mana Good to Great da shunaqa joyi ham bor. Shunaqa komandangiz ham bo'lish kerakki, hozirgi qilib turgan biznesingizni sindirish uchun harakat qilayotgan bitta komanda qilish kerak. Ular nimani fikrlaydi? Shu biznesni sindirish uchun nima qilsak bo'ladi deydi. Tushunyapsizmi? Demak, disk biznesini sindirish uchun fleshkani ishlab chiqishgan. Fleshkani kimdir o'yladi? O'sha fleshkalar bozorga kirib keldimi, disk o'sha yo'qola boshladi. Tushuntira oldimmi? Disk ishlab chiqaruvchi hozir men disklarni chiqarib, puliga
buni sindiradigan biznes qilaman degan maqsadni qo'ysa, u keyingi etapga o'ta oladi. Nokia sinib ketdi. Nima uchun? Nokia aytdiki, men bozorda nomradimman. Haqiqatan ham kinokalik telefon bo'yicha nomradin edi Nokia. Butun dunyoda, hamma joyda, chunki uni keysini qilganmiz biz. Assignmentlar o'rganib chiqqanmiz Nokia bo'yicha. U dunyoda o'zini nomradimman deb e'lon qilgan. Lekin u o'zini ustida ishlamadi. Nokia alohida bitta komanda qilmadi. Ya'ni alohida komanda qilish kerak biznes owner mana. Bu komandasi knopkalik tugma bo'yicha ideya qilishyapti. Bitta komanda qilish kerakki, bularni sindirishinglar kerak. Da, o'zini o'zi sindirish uchun bu komanda ideya qilsin degan. Deyish kerak edi, Nokia qilmagan. Endi Nokia bu komandani tuzmagani uchun Samsung keldi-da, sensorni paydo qildi. To'g'rimi? Sensor chiqqandan keyin mana bu komanda uje shokka tushdi. Bu komandani uje mahsuloti kerak emas bo'la boshladi. Chunki Nokia bu komandani qilmagan edi. Tushuntira oldimmi? Endi bu yerdan Steve Jobs chiqyapti-da, buni ham ko'ryapti, buni ham ko'ryapti, vaziyatni o'rganyapti-da. Ikkalasidan ham masalan Nokia'dan men nomradimman g'oyasi olinyapti. Samsung'dan sensor g'oyasi olinyapti-da. Bitta Apple bo'lib boshqa narsa chiqyapti. Ikkalasi ham keyin hayron. Qayerdan keldi bu Apple? Apple'da bilasizlar, qisqa fursatda kuchayib ketgan. Chunki uni Apple'da ideologiyasi qanaqa bo'lgan? Butun dunyodagi aholini qo'lida meni mahsulotim bo'lsin degan. Bo'ldi. Maqsad shu. Endi komanda o'ylagan butun dunyodagi aholini qo'lida shu mahsulot bo'lish uchun nima qilish kerak? O'ylay boshladi, nimalar kerak? AirPods'dan boshlagan birinchi to'y nima edi oti? MP3'dan boshlagan birinchi ko'rgan bo'lsangiz, AirPods'dan nima edi? MP3'dan boshlandi. Kichkinagina unaqadan. Asta-asta to'y birinchi nimasi bo'lgan, kompyuteri bo'lgan, boshqa bo'lgan, lekin hammani qo'lida bo'lsin degan g'oya o'shandan boshlandi-da. Keyin o'sha telefonga ulanib ketgan. Lekin Samsung birinchi sensorni ixtiro qilgan. Samsungdan sensor programmasini ixtiro qilishni Apple olgan. Hozirgacha endi Apple Samsung bir-biri bilan anaqa raqobatchi. Xo'p. Tushuntira oldimi? Hamma yechim ola oldimi? Demak, hozir bizga pul kerakmi? Hozir nimadir biznes qilish kerak. Va unga uzoq muddatli maqsad qo'yish kerak emas. Uzoq muddatli maqsadga kelajak biznesini qo'yish kerak. Tushuntira oldimmi? Mana shuni fikrlab qisalaring menimcha yaxshi bo'ladi. Endi bunga misollarni o'zingizlar o'tirib o'ylaysizlar. Nima ideyalar qilish kerak? Hozir bizani, ya'ni yoshimizda qanaqa bizneslar qilsak bo'ladi va undan qanaqa yaxshi daromad ko'radigan bizneslar qilsak bo'ladi? Uzumni boshlaymiz. O'zi maktabda ham sekin amaliyotda qo'llashi. Shunaqa. Uzumni hozir deylik, hozir mana bitta qo'shimcha xodim ishga olamizda. U xodimga men shunaqa topshiriq bermoqchiman. Maktabda o'sha hozir mana biznes klub tashkil qilamiz dedigan. Hozir hamma o'quvchiga qilish qiyinroq menimcha. Fizikal ko'rmaymiz. Lekin eng qiziqadigan, eng kuchli kuchlilar yig'amizda. Masalan, menimcha shu 30 kishi ham bekorga yig'ilmagan bu yerda. Chunki sizlar qani chiqinglar musobaqaga degan paytda kimdir dedi. Kimdir ham men qo'rqaman, men uyalaman. Bular men chiqaman deganlarda, bular to'g'rimi? Yo majburlanganlar bormi? Men chiqaman degan. Endi mana shular bilan bitta xodim ishga olsak-da, uni koordinator qilib qo'ysak-da, uzumga javob beradi. Kimdir budjeteriya yasashni biladi, kimdir yana nimadir yasashni biladi. Sekin yasab uzumga qo'yaveramizmi? Mana bitta nima bor. Mutaxassis ismi nima? Amirdim bor. U boshlagan, uje pul ishlayapti. Qilishimiz mumkin bez logotip futbolka olamizda. Unga bitta zo'r logotip o'zingizlar ixtiro qilasizlar, o'zingizlar yasaysizlar, dizayner o'qituvchilar bilan. O'shani keyin pechat qiladigan bir apparat mavjud, sotib olasizlar. Futbolkani qo'yasizlar, pechatni urasizlarda, uzumga rasmga qo'yib qo'yasizlarda. Bo'ldi, uzumdan sotishni boshlaysizlar. Asta-asta, bitta-ikkita, bitta-ikkita sotib, endi bolalarni, qizlarni ichini o'zingizlar bilasizlar. Nima xohlaydi hozirgi yoshlar? Ularga mana bu ham uzoq muddatli biznes emas. Hozir qilamiz, ozgina bir eksperiment o'rganamiz. Asta-asta boyaga aytganimdan keyin sinfdoshlarni ishga olishni boshlaymiz. Nima? Dugona bo'shmisan? Ha.
senga zo'r soqqali ish bor. Har bir sotganingdan 5000 10000 dan beraman. Mana nomer bo'ldi, zakazni olaver. O'zi skriptni beramiz, o'rgatamiz. Как армийский maktab qilishni вообще xohlamayman. Telefon yig'ib ol, Twitter orqangdan poylab yuribdi, darsga kirin. Nima uchun qildik? Majburlikdan qilganmizda uni. Birinchi yilda ochilganda deylik telefon yig'maganmiz umuman. Meni planimda nima bo'lgan? Bu bolalar maqsadli. Ularga telefon yig'ish shart emas. Ular ingliz tilida ishlatadi, research qilish kerak. Bir kun qarasak 4 ta bola maqsadli ishlatyapti, 6 ta bola maqsadsiz bir-biriga set qilib olib o'ynayotibdi. Unaqa bolalarni ichida mana 4 ta bola bunday qarayaptida chiqib keladi. Aka cho'ti bizga xalaqit beryapti bular deyaptida. Kim xalaqit beryapti? Mana shu. Ey, to'xta. Qani kuzatinglarchi. Keyin nima bo'ldi? Ommaviy hammadan telefonni yig'inglar. Boya 4 ta bola yugurib keldi. Aka, nima qildingiz? Ularda deb bizdan telefon yig'ilyapti. Keyin u 4 ta bolaga nima qildik Sergelida? Ruxsatnoma hujjatlashtirdik. Mana tushuntira oldimmi? Ya'ni biz tayyor bo'lsak ham klient tayyor emasda hali. Tushuntira olyapman. Mana shunaqangi maqsadlarimiz bor, lekin o'quvchilar hali tayyor emas. O'shaning uchun endi etap-etap o'zimiz qo'ygan vizionga qarab ketaveramiz endi. Endi klient shunaqa ekanda deb to'xtab qolish yo'q. Yoki klientni almashtirish bor. Yoki moslashtirish bor. Moslashganlar qoladi, moslashmaganlar salomat bo'ladi. Shunday boshqa. Hozir uzun deganiga PJ keldi-da. Bir kun Instagramga chiqib boshlaylar, men tengdoshlarimni ishga olaman deb. Siz mana hozir degan PJ keldi. Agar mana shu target rivojlanishi kerak, menga hozir yoqmayapti, 50% bo'lyapti deyapsiz-ku. Lekin shuni hozir biznes darslar sekin rivojlanyapti. Bolalarimiz ham rivojlangandan keyin sekin o'zimiz programmasini o'zimizda qayta ishlab chiqib, o'zimiz o'quvchilar tinchlik sergi esa biz hammamiz qo'shilib o'sha yerda katta bir programma qilsak. Nima deysiz? Boshqa IT-lar ham mana hozir programma qilishga kelishyapti. Uzunday programma qilsaydik, talaba ular bizga raqobatdosh bo'lsa. Biz yana narxlarni tushirib, ko'tarib Endi qarang, boyagi narsa. Hozir biz velosipedni noldan yasaganimizdan ko'ra, birovni velosipedini olib, uni velosipedini foydalanib pul ishlab olishimiz kerak. Ya'ni uzum kak tayyor platforma. Undan foydalanib yaxshilab pul ishlab olaylikda. Keyin uni unga konkurent yasashimiz mumkin. Lekin hozir yaqin 1-2 yilda unga konkurentlik qila olmaymiz. Chunki uni marketingini ko'ryapsizlar. Juda kuchli marketing ketyapti uzumda. Kapital ham juda katta do'stlar. Qayerga qo'yasiz, hamma joyda uzum. Uzum o'zini bankini ochyapti, uzum o'zini ovqat Yandex'ini dostavkasini ochdi. Uni bilmaymiz, uni strategiyasida hali yaqin 2 yilda yana nimalar ochadi. O'shaning uchun bunga konkurent ochish haqida o'ylamaylik. Bundan unumli foydalanish haqida o'ylaylik. Tushuntira oldimmi? Demak, hozir bizni yoshimizda, hozirgi paytimizda, chunki uzumga raqobatlashaman degan anovi express bir narsalar yana uchib bizda bozorimizda bor edi uzum kirguncha. Masalan, Olex, Olexdan biz ishlatardik. Lekin ha. Olex hozir hech kim eslamayapti uchun, chunki marketing yo'q. Da. Hozir endi hamma uzumga o'tib ketdi. Shuning uchun nima qilamiz? Mavjud kimnidir velosipedini olib turib, yaxshilab undan foydalanib pul ishlab olaylik. Undan keyin uje boshqa ideyalar haqida o'ylaymiz. Keyin yana mana endi buni sizlar yaxshiroq bilasizlar. Xususiy maktabda o'qiyotgan o'quvchilarga nisbatan mahalliy maktablarda o'qiyotgan o'quvchilar soni juda ham ko'p. Bitta statistikani ko'rdim. Xususiy maktabda o'quvchilari bu maktabda o'quvchilarning 1%ini tashkil qilar ekan. Bu juda natija juda past. Chet elga chiqsangiz, xususiy maktab davlat maktablarini 30%ini, 40%ini tashkil qiladi. Bizda shu 1% tasavvur qilyapsizlarmi? 1%. Bunaqa statistika uchu vashi rasvo. Nima qilamiz? Mana bu bolalarga ular nima haqida o'ylashyapti? Ulardan bir qadam oldinga o'tinglarda, ularga yechimlar topa boshlaylar. Bu sizlar uchun zo'r biznes bo'lishi mumkin.
ularga yechim topishinglar. Chunki katta auditoriya. Nima qilsa bo'ladi? Ular nima sotib olyapti? Nima yeyapti? Nima ishlatyapti? O'rganinglar. U maktablarda research qilinglar. Nima qilishyapti ular? Tushuntiraolmadim? Ujislarda farqinglar 10 barobar farqinglar bo'lish kerak. Nimaga sizlar xususida o'qiyapsizlar, pul to'lab o'qiyapsizlar? Ular tekin yurganlardan 10 barobar farqinglar bo'lish kerak edi. Shu men xohlardim, hozirdan boshlasalaring, xo'p, ana uni olaman, ishlataman, buni olaman, ishlataman. Unga mincha oylik beraman, unga oltik beraman. Mana shu shakllansin, vaqti zo'r bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Endi aytmoqchiman, ular past baholamoqchi emasman. Lekin bozorda bu. Kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Raqobat bor va solishtirishlar bor. Bularga yechim qilmasangiz, hozir sizlar o'ylab yechim qilaman demasangiz, Rossiyadan o'tirgandir bolalar, maktab bolalar yoki Qozog'istondagilar. O'zbekistonda ha, shuncha aholi bor ekan, shuncha o'quvchi bor ekan, ular nimaga qiziqyapti deb turib, ular nariyodan turib hujum qilsa, keyin uyalib qolmaylikda. Eh, shuni men qilsam bo'lardi-ku deb qolmaylikda. Shuncha hozirdan sizlar shu haqida o'ylaysizlar-da. Tushuntira oldimmi? Maslahat bersam bo'ladimi? Masalan, endi hozir uzumga hammasiga kapital kerak-da. Например, aytaylik 1 million, 2 millioningiz bilan ham zo'r foyda topmaysiz. Undan ko'ra eng zo'ri dropshipping. Например, aytaylik, eng zo'ri o'quvchilarni moliyalashtirish desam bo'ladi-da. Aytaylik, 45 dollari bor yoki team tashkillansin. Masalan, qaysidir team texnologiya team bo'lsa, qaysidir kiyim-kechak. No, aytaylik, bizga arzimagan 41 yoki 33 dollar tikibam, o'rtada o'sha o'rtog'imga o'xshab 80. U hozir bilmayman chunki aloqam sal uzilib qoldi, boshqa qilib ketib qoldi chet elga. Lekin 2 oy ichida o'rgandi, uje zo'r bo'lib ketdi. Ya'ni 43 dollar sarfladi atigi, lekin 800 dollardan oshib foyda topdi. Hozir aytaylik, uzumga kirib, uzumda raqobat bo'lib, miyani ortgandan ko'ra, ya'ni 34 million aholidan qancha million odam aytaylik uzum ishlatadi. Undan ko'ra o'sha kattaroq joyga chiqinglar-da, shu yerda savdo qiling. Etda endi haqiqatan 3-4 milliard odam bor. 3-4 milliarddan aytaylik 0.1 qismi olsin, zato sizda kapitalizm ishlamayam kerak emas. Biroz chiroyli. Yaxshi, u bozorga nima qo'yamiz? U bozorga qo'yadigan narsangiz aytaylik, o'sha aytganimda hech qachon AliExpress, AliExpressdan narsalar qo'yish kerak emas. Sifatli material topasiz. Undagi nisha bo'ladi bozorda. Har sezonda o'zining nishachalari bo'ladi. Например, trendda bo'ladi o'sha narsa. U narxiga bir gap bilan qaramaydigan odamlar bor. Menga yoqsa, например, siz narxiga men qarayman, lekin boshqalar qaramasligi mumkin. O'shani shunda olasiz, videosi tayyor turadi. Shunda videoda aytaylik, Shopify degan dastur bor. 1 dollar to'laysiz. Shuning kirasiz, shu vizion qo'yasiz, opisaniya chiroyli qo'yasiz, ssilka qoldirasiz. Amerikada pasi ko'plar Amazondan sekin chiqib Shopify kiryapti. Shopifydan keyin men o'rtada o'rtakashlik qilib pul olaman. Asosan mahsulotdan kimdirlar yaxshi odamlar bo'lsa 50% Amerikadan zakaz qilishsa biz qanday yetkazib beramiz ularga? Yetkazmaysiz, siz o'rtakashlik qilasiz. Alibaba'dagi brat bilan buni o'rtasida o'rtakashlik, o'rtada kontaktni Shopify'ga tashlaysiz. Bo'ldi, sizning ishingiz yo'q, hech nima yo'q. Bo'ldi. Yaxshi. Masalan, ozod qani? Bu libo odam bu ishni qila oladi, ya'ni shart emas. O'zi eskilik davri bu, aytaylik, material ol, material sot, bu eskilik, lekin yangilik davr yozib oling, taklifda zo'r. Material bo'lmasa, lekin materiali bor insonlar ishlatib, undan pul olish. Hozir bo'ldi, boshqa ish yo'q. Zo'r ideya kelib qoldi. Bu oldin kelgandi menga. Ya'ni oldin deganda target ochishimdan oldin ideya bor edi shunaqa. Target ochishimdan oldin bloknotimni ideyalar bilan to'ldirib tashaganman. Nima biznes qilsam ekan? Qaranglar. Deylik ertadan yoki yakshanba kundan boshlanglar, Chorsuga chiqinglar. Chorsuda handmade narsalar juda ham ko'p. Qo'ldan yasalgan, uni o'yib yasalgan, har xil uni turistlarga yoqadigan narsalar bor-ku. Kitob qo'yadigan, fizika qo'yadigan har xil xullas, handmade. Chunki Amerikada chet elda handmade narsalar juda hurmat qilishadi, yaxshi ko'rishadi shunaqa narsalarni. Qilinglar, shunaqa do'konga boringlar-da, assortiment har bitta narsani качественный qilib rasmga olinglar. Rasmga olinglar-da, o'sha uzun platformami yoki Instagramga bo'lsa ham qo'yib, tagiga nomer qo'yib, ili ro'yxatdan o'tish qilib boshlanglar. Ya'ni O'zbekistonga sotish emas, chetga sotish haqida ham o'ylasa bo'ladi. Tabii hamma viza kartani ochtiringlar, tekin viza karta. Adashmasam, mana yonimizdagi bankdan ochsa ham bo'ladi, ipoteka bankmi?
juda ham oson. Tekinga ochib berishyapti. Ili kapital, ili ipoteka bilmayman. Tekinga viza ochib beryapti. Ha. Hammani viza kartasi bo'lsin. İçiga $10, $20 pulni tashlanglar. Sekingina uje sekin targetingni o'rgansin. Targetingni o'rganib, bunga biz video kurslarimiz bor. O'qib qo'yganmizlar. Bo'ldi, davay, o'sha video kurslar berish kerak-da. O'sha paytda men shunaqa qilgandik bir ikkita. Handmade yasalgan narsalar rasmga tushirasizlar. Targetingga deylik Amerikani yoki nimani belgilab olasizlar. Turistlar qayerdan ko'p kelyapti? Statistikani qayerdan ola olamiz? Turistlar qayerdan ko'p kelyapti? Bo'ldi, yozamiz. Yozamiz, demak bizga statistika kerak. O'zbekistonga qaysi davlatdan ko'proq turistlar kelyapti? O'sha davlatga targeting yoqasizlar. Targeting yoqib, handmade narsalarni u yerdan zakaz olib turib, tasavvur qiling, zakaz tushdi. Siz nima qilasiz keyin? Bor do'kondan olib, DHL upakovka jo'natib yuborasizlar, to'g'rimi? Unga viza kartani berasiz, pulni tushirdingizlar. Pulni tushirgandan keyin ularga masalan deylik $100, $200 ga handmade narsani oldindan pulni to'lash ularga jalb emas. Tushunyapsizlar-a? Bundan foydalansak bo'ladi. Masalan, WhatsAppni sotib olgan kim edi? Sukerbek sotib oldimi? Kim sotib oldi? Xullas, o'sha sotib olgan odam nima degan? Qimmatga sotib olganda WhatsAppni. Sotib olgan paytda aytganki, butun dunyo WhatsAppni ishlatsa, $1 to'lasa menga yetadi deganda, butun dunyoda necha milliard odam bor, $1 to'lasa menga yetadi degan. Keyin o'sha Amazon'da ham $10lik, $5lik juda ham ko'p naqa narsalarda. Odamlar prosta gamburgerni puliga ham bosib o'tirishaveradi. Uni olib kelmasa ham, yo'q bo'lib ketsa ham jalb emas ularga. Kelinglar, shunaqadan boshlasalaring ham bo'ladi. Handmade'lar zo'r-zo'r narsalardan qo'yinglar. Uni faqat rasmga olish ham juda ham muhim. Bir orqa fonlarini chiroyli qilib qo'yib, zo'r-zo'r do'konchiga aytinglar, narsangni sotib beraman. Keyin chotir rasmga olaylik deb turib, zo'r-zo'r rasmga olib ularni qo'yinglar. Instagram bormi, Uzumga bormi, yana nima deding? Shopify mi? O'shanaqa platformalarga joylab chiqasizlar. Kontaktlarni yoki viza nimalar qoldirasizlar. Daje bez kontakt ishlasa ham bo'ladi. Ya'ni ro'yxatdan o'tish qilinadi. Ro'yxatdan o'tdi. To'lov kartani nomeri chiqdi, o'shanga to'lov qildi. To'lov tushgandan keyin siz ham mart bo'lib jo'natishingiz kerak. Aldash kerak emas. Chunki ular olgandan keyin chet el aholisi kommentariyaga ishqib os. Sizdan oldimiz, raz kommentariya yozadi sizga. Zo'r ekan, rahmat, suda deb yozadi. O'shanaqa kommentariyalarni yig'avorasizlar, o'rtog'iga zakaz qiladi, ketdi mashin tarqalib ketaveradi. Instagram butun dunyo ishlatadi. O'sha davlatini tanlab, targeting yoqib yuborsangiz bo'ladi. Suvenirlarda yosh kattalar oladi. Yosh kattasini belgilaysizlar, yoshini i lokatsiyani belgilaysizlar, bosasizlar. Set qilib olaman, chunki setni kuchi ko'p bo'ladi. Ya'ni bitta o'quv markazi ochganimizdan keyin bir yildan so'ng yana bitta ochganmiz. Yana bir yildan keyin yana bitta ochganmiz. Misol 2015 bitta ochdik, 2016 bitta ochdik, 2017da yana bitta ochildi-da, 2018da 3ta ochilgan birdan. Birdan tezroq ochilgan. Har xil to'chkirma Sergelidan, Olmazordan, Shayxontohurdan qilib 3ta ochilgan. O'quv markaz faoliyatimizda birinchi bankrotlik bu karantin paytida davlat binosidan arendaga joy olgan joyimiz. Davlat majburiy bizni chiqarib yuborgan. Chunki karantin payti hamma filial to'xtadi ishdan. Lekin onlayn ishlab turdik. Onlayn ishlab turdik-da karantin tugagandan keyin hammasini yana ishga tushiramiz degan paytimizda bittasi yopilishga majbur bo'lgan. Ya'ni bu o'sha risk ana pestle analiz qilgansizlar-ku? Yo'q, SWOT emas. SWOTni threatsga tushadi. Pestle analizni siyosiyga tushadi. Pestle bor edi. Esinglarda bo'lsa, political. Political risk. Political riskni bizda o'sha binoda majburlab chiqarib yuborishgan. Majbur bo'lganmiz, o'sha filialimizni yopishgan. Undan oldin 2018-yilda o'quv markazimiz soni uje adashmasam 4ta bo'lgan paytida biz alohida bitta marketing agentstvo ochganmiz. Buni mana nima sizlar qildilaring-ku bitta prezentatsiya, tipografiya. Xuddi shunaqa narsani ochganman men. Tipografiyani qanaqa ochganman? Nima bilan? Kursdoshim bilan birga, universitetda o'qigan kursdoshim bilan birgalikda tipografiya ochgan. U nimadan kelib chiqqan? Qarasak 4ta o'quv markazimiz ham reklamaga pul tikyapti. Boshqa tipografiyaga pulimiz ketyapti. Keyin biz aytganmizki, to'xta, o'sha tipografiya ham o'zimizniki bo'lsa, bu 4ta firma
o'zimizda tipografiyaga zakaz beradi va bu pulimiz begana bo'lmaydi degan fikrda kursdoshim bilan birga nima ochdik? Agentstvo ochdik-da. Bu yerda dizaynerlar, o'sha katta pechatlar oldik, o'sha laminatlar qilgan hamma narsa bor edi. Keyin nima bo'ldi? Target buni klienti. Faqat targetga xizmat qilyapti. Avtobusda Toshkentda yuradigan avtobuslarning ichiga ekranlar qo'yib chiqdik. Ekranda faqat target reklamasi. Boshqa reklama yo'q. Keyin bitta xodim oldik. Boshqalarga ham zakaz olinglar, monitorlarga zakaz qo'yishga, nimalar nima, dizaynlar, SMM'larini olishga zakaz olinglar deb bitta xodim oldik. U xodim adashmasam zakazlarni olib, o'zi ham ishdan surib yubordi, zakaz ham orqasidan ketdi. Mana biz bilmagan joyimiz, ya'ni SMM chigida olganmiz, unga zakaz olib berganmizda, u SMM chig uni o'ziga zakaz qilib olib, adashmasam bitta SMM chigimiz o'sha qaysir firmaga borib ishga o'tib ketgan. Shunaqa voqealar bo'lgan. Keyin u meni fokusim bu yerda, o'quv markazlarini rivojlantirish kerak, kengaytirish kerak. A kursdoshim fokusi bu yerda. U kursdoshda yana bir boshqa biznes yo'nalishda ketdi. Bu egasiz qolib ketdi. Agentstvo egasiz. Keyin asosan kelganlar xodimlar kassadan pul o'g'irlashlar bo'lgan. E'tibor bo'lmagandan keyin uje kassadan pul o'g'irlash boshlandi. E'tibor bo'lmagandan keyin klientlar kelganda zakaz bergan. Masalan, bannerga ham zakaz olardik. Bannerga zakaz olardik-da, banner stanogi bor odamga borib, bu zakazni olib, ustiga qanchada pul qo'yib, unga olib borib berardik. U stanogidan chiqarib berardi-da, olib kelib bu klientga berardik. Va bizda ustanovka qilish xizmati ham bor edi. Bannerni zakazni olgan, ichida orfografika tekshirilmagan. Endi summasi ham bir ancha summa bo'lgan. Bannerchiga bergan. Bannerchilar tekshirdilar ham to'g'rimi desa, ha to'g'ri degan. Banner chiqib keldi. Banouncha banner chiqarilgan. Klient bunday qaray, bu xato-ku dedi. Admin dedi. Pulini bermagan. Ana endi muammo bo'ldimi? Xodim ishga kelmayapti, qochib yuribdi. Chunki tekshirmagan. Zakaz olayotgan paytda hammasini klientdan tasdiqlatib olish kerak. Klientdan tasdiqlatilmaganda keyin nima bo'ldi? Borib o'quv markazimdan pul olib, buni to'lashga majbur bo'ldim. Boyaga tipografiyaga, chunki klient pul bermayman dedi. Boshqatdan qilib beringlar dedi. Endi boshqatdan qilmadik. O'sha atkaz bo'ldi bu zakaz. Mana xodimlarni qilgan xatolari menga qimmatga tushaverdi. Ha deb qimmatga tushaverdi. Keyin haqiqiy bankrot ana shu yerda bo'ldi. Chunki arendasiga o'sha pul yo'q. Klientlarni qochirib yuborishgan. Qaysidir SMM-chi klientni olib chiqib ketgan. Xullas, mana shunaqa bir muammolarga duch kela boshladi. Faqat targetga ishlayapti u. Tipografiya, tasavvur qiling, faqat targetga, boshqa hech qayerda ishlamaydi. Hammani sharmanda qilib bo'lgan. Degan aytdim, ortiqcha arenda nima kerak? Bu firmani yopdik-da, ichidagi hamma narsasini olib borib, Sergelidagi o'quv markazimizga joylashtirdik. Sergelidan bitta xonani ajratdik-da, o'sha yerga hamma narsani o'sha yerga qo'ydik-da. Endi sendanik faqat o'z targetga ishlayapsa, target ishlayveringlar dedik-da. Aslasına kim bir adam hesaplab çıktık, kanca minusga kirdik. Uşa payette yine bir 15 bin atrafı da minusga kirgen mi? Bunu yine oku merkezlerinden alıp tuğlegen mi? Bana tarihte uşa birinci bankrotlik uşan da başlandı. İkinci bankrotlik 2019 yılda yine başka yönelişki hareket kirgen mi? Yani çet el bilen işlediğin yöneliş. Çet elge hadım cönetişen, recruiting firma. O'zbekistonni kadrlarni topib, ularni ozgina tayyorlab, keyin chet elga chiqarish. Ya'ni bu asosan Gulf davlatlariga bo'lgandi. Arab amirligi, Qatarga, Kuvaytga, shu tomonga biz xodimlarni tayyorlab jo'natish. Bu yerda endi standartlari vaqti dahshat va talablari ham kuchli. Uni boshladik. Ozgina kadr o'zim borib, Dubayga borib, zavodga borib, ishxonalarga shartnoma tuzib keldim. Keyin bu yerda alohida ofis qilganmiz. Unga ancha pul tikdik. Lekin toppa karantin bo'ldi. Chet eldagi hamkorlar hammasi bizda ham karantin. Hech qanaqa odam olmaymiz sizlardan dedi. Shu bilan u ham bir bankrot bo'ldi. Uni bankrotligiga 80 mingga kuydik.
80 bin dolarlar uyada pulga kuyduk. Çünkü bunu orası da bir karesler gelip aldap gitken, unga kançadır ki kuyganmiz. Şu Gulf davlatları bilen, şimdi ular bilen bu arada şartlama kılış için, odam jo'natish için anca harajatlar qilganmiz. Ular bilen şartlama tuzuş için kanca harajat qilganmiz. Uşalar hamasi kuydik. Oca karantin tugay yaptı, ularga aloqaga chiqamiz. İşçilerimiz ise yok, bizde halam karantin. Biz uca odam olamaymiz. Şu bilen, bu firma hem yapıldı. Hem, nima bilen yapıldı? Bankrotlik bilen yapıldı. Oca, o işge azı kayıtkanımız yok. Mana bizi tarihte şunday, ikide bankrotlik bo. Endi yakında hazır. Foyda bermayotgan o'quv markazlarimizni yopyapmiz endi. Hozir yaqinda bittasi yopildi. Yaqinda bitta o'quv markazi yopildi. Endi chunki bizning fokusimiz faqat endi maktab va universitetga qaratilgan. O'shaning uchun o'quv markazlar endi bizga uje kerak emas. Chunki biznesda transformatsiya bo'ldi. O'quv markaz bu kichkina biznes. O'quv markazdan 10 ta qilsangiz ham baribir kichkina biznesda u. 20 ta qilsangiz ham baribir kichkina biznes. Chunki 10 ta o'quv markazda bitta xususiy maktab yeb qo'yadi. Xususiy maktabda misol uchun boshqarish, uni tizimlashtirish 10 ta o'quv markaz tizimlashtirishdan qiyinroq. O'shaning uchun o'quv markaz bizneslarining hammasini asta-asta yopib tashab, endi fokusni maktabni ko'paytirishga qaratyapmiz. O'zi maktabda ham hozir ko'rsalaring, 4-inchisiga investitsiya yig'yapmiz. 3-inchisi istirohatdagi ishga tushib ketdi. 4-inchisi Yunusobod, 5-inchisi Sebzor. Sebzorda o'quv markazimizni ham yopib, uni maktabga aylantiryapmiz. Unga ham hali yozda investitsiya yig'amizda, u ham 5-inchi maktab bo'lib chiqadi. 6-inchisi Qoraqamishdagi o'quv markazimiz, uni ham formatini maktabga o'zgartirishga topshiriq berdik. 7-inchisi Uchtepa, Uchtepadagi o'quv markazimizni ham uni ham maktabga o'zgartiramiz. Uje shu bilan qarayapsizki, 7 ta maktab uje tayyor bo'ladi. Keyingisi uje universitet qilish haqida o'ylaymiz. Mana demek bankrotlikda u yerda endi nimadirlar o'rganganmiz. Qayerda xato qildik, nima qildik? U xodimni ishga oldik, bo'ldi, bu o'zi ishlaydi, o'zi tortib ketadi, bizga foyda olib keladi deb o'sha paytda shuna o'ylaganmiz. Lekin qarasak, u xodim labdala qilgan, bizni nechidir summaga kuydirib ketgan. Uni keyin orqasini qidirish ham qiyin. Bir xillarini misol uchun ota-onasini oldiga borganman. O'quv markazimda masalan shunaqa xodimlar bo'lardi. O'qituvchi bo'lib keladi. Unga bir 40 ta 50 ta bola yig'ib berardim-da. Keyin boshqa bir o'quv markazidan xona arendaga gaplashib, meni o'quvchilarimni olib ketib qolardi. Orqasidan borib bittasini, lekin o'sha paytda endi yosh bo'lganman. Bittasini ushlab olib, rosa urganman-da. Shunaqangi endi azar bilan urganman, chunki unga bir 40 50 tacha bola yig'ib berganman. Agitatsiya qilib olib ketib qopti-da. Shunaqa endi alam qilgan. Bu 2016 mı, 2017 yıllar. O'sha paytda shunaqa bo'lgan. Bittasini uyiga borganman. Onasi chiqqan, onasi bilan gaplashganimda nima qilgan? Bolasini yonini olgan. Shu ish noto'g'ri qilyapti deb tushuntirsak ham yo'q, yonini olavergan. Demak, mana sizlarda eng katta risk biznes ochishda xodim ishlatish. To'g'ri xodim tanlolmasangiz, qadriyati mana qadriyat nimadan kelib chiqdi keyin? Keyin uje qadriyat yozib chiqdimmi? Mana shunga to'g'ri keladigan xodim olaman. Bunga to'g'ri kelmaydiganini olmayman deb mana shundan keyin qadriyat paydo bo'ldi. Tushuntira oldim? Kelgan xodimning oldiga qadriyat qo'yiladi, mana o'qib chiq. Shu senga to'g'ri kelsa bizda ishlaysan. To'g'ri kelmasa qo'y, kerak emassan deganmiz. O'shaning uchun mana qadriyatni uje paydo bo'lish tarixi shunda. Shunchaki odam olib uni meni qadriyatlarim, kompaniyaning qadriyatlari deb yozib qo'yib bo'lmaydi. O'sha bizdan o'sha boshidan tug'ilib kelgan. Tushundaring? Demak, o'sha bankrotlikning sababi nima ekan? Noto'g'ri kadr tanlab, unga noto'g'ri vazifa berganmiz. Daje nima ish qilaman desa, o'tir, mana shu ishni qilasan. Hozirchi xodim oldikmi, qo'liga sirasi qog'oz. Mana nima ish qilasan yozilgan, mana shu ishlarni qilasan. Tushuntiryapmanmi? Mana uje endi sizlar masalan biz o 2015-16 yilda qilgan xatoni sizlar uje qilishingizga haqqingiz yo'qdi. Chunki u paytda menda kimdir ustozlik qilmagan. Ke o'tirma, unday qilasan, bunday qilasan demagan. Men shu insta o'rgangan bilimlarim, internetdan ko'rganlarim, jarayondan o'zim pridumit qilib,
o'ylab topganlarim, tamam. Faqat 2018 yılda İbrahim Gulyanov topdim. Ularni kursiga borib, keyin ular o'zi menda biznes ustoz bo'lib paydo bo'ldi. Ulardan ham keyin treninglardan nimadir oldimda, kelib ishxonada qo'lladim. Va adashmasam ular treningdan keyin o'zi yana ikkita filial ochganmanda sirasi. Mana endi biznes etaplar ketyapti. Borgan sari endi ustimizda ishlab ketyapmiz. Tushundingizmi? Endi mana shu bizni qilgan xatolarda va hozir qilayotgan ishlarimizni sizlarga biz maktab davrida qo'linglarga tutqizmoqchimiz. Mana shu o'quv xodimlarimizga beradigan vazifa yo'riqnomamizni hali sizlarga beramiz. Qo'linglarga tutqizamiz hammalaringni. Uje nima Ozodbek aytilganmi bularga? Hammalaring kompyuter uje men sekin majburlikka o'tkazaman. Hammani noutbuki bo'ladi. Noutbukni ichida, noutbukdan ham tashqari Google da accountinglar bo'ladi. Google disklar o'rgatilganmi? Google'ga biz nima material beramiz? Saqlab ketaverasizlar. Hamma materiallarni saqlab ketaverasizlar. Ertaga biznes ochaman desiz, sizga paket dokument tayyor. Uje shablon tayyor. Bunda uje ertaga investorga prezentatsiya qilayotganda ham shuni ekranda kecha qilgan prezentatsiyalaringning ichida tasavvur qilinglar, shunaqa ko'rsatsalaring, mana bizda ichki tartib qoidalar, mana bizda har bitta xodimga qilingan yo'riqnomalar desalaring, любой investor eshitsa, wow deydi. Siz qanday qilib deydi? Bizda uje bu obrazis bor. Buni mana Buyoqdan-buyoqdan o'rganganmiz. Buyoqda ishlab turgan obrazisni bizga olganmiz desalaring, uje Dubai investorga yoqadi bu narsa. Tushundingizmi? Endi keyin portfolio masalasi. Har bittalaring o'zingizlarda landing page saytingizda portfolio, masalan, uchun Telegramda ham qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Bitta kanal ochib olib, hamma narsalaringni o'shaqa ham yig'ib ketaverishingiz kerak bo'ladi. Uje misol bizda davrimizdagi biznes boshlayotgan davrim bilan sizlarda biznes boshlaydigan davringlar ikki xilda. Tushuntira oldimmi? Menga o'xshab noldan anaqa yiqilib turilib shart emas sizlarga. O'sha sizlar shablonni olishingiz kerak, o'sha bo'yicha yugurib ketishingiz kerak. Tushuntira oldimmi? Nima qilish kerak emas? Men to'g'ri. Dangasa bo'lish kerak emas, xolos. Qaray, masalan, yana nima desam bo'ladi? Nima qilish kerak emas? Misol uchun qilish kerak, tayyor kimdandir shablonni olish kerak, bu obligatsiyani. Shablon olmaslik xato. Shablon olish to'g'ri. Bir xil aytadi, boshqa biznesda shabloni senga to'g'ri kelmaydi. Bu negativchilarning gapi. Любой biznesda, mana hozir biz ko'ryapmiz, har qanday biznesda sotuv bo'limi bir xil hammada. Instrumentlar hammasi bir xil ishlaydi. Faqat mahsulot ikki xil. Kimdadir servis ko'rsatish, kimdadir mahsulot, ya'ni deylik produkt. A kimdadir servis. Prosta produktni farq qiladi xolos. Etaplar mana sizlar o'rgangan skript bir xil hammada. A bu skript qayerdan olingan desiz, o'sha amerikanski kompaniyalardan olingan. Chunki bunday olib qarasangiz, tarixda olib qarasangiz, butun davlatlar mana kartani qarasak, hamma davlat bir-biri bilan urushish bilan ovora bo'lib turgan paytda Amerika faqat ijod qilgan. U ijod qilgan. Hozir qaysi nimani universitetga kirganda ko'rasizlar, qanaqa fanni olib qarasangiz, tagida amerikalik turibdi. Mana shu professor palonchi shu uni fanga asos solgan deydi. Tushunyapsizmi? Men endi universitetda o'qiganda ham shunaqa edim haligi. Sinchkov edim, har bitta kitobni olardimda menga savol edi. Bu fanni kim predomit qilgan, kim topgan buni? Kitobni qarasam, основатель bir bola bir. Masalan, marketingniki. Butun dunyo bilan marketingni butun dunyoga taniltilgan odam bitta. Bu Philip Kotler. Bu Amerika. Bu tarixini ko'rsangiz, hamma urush bilan ovora bo'lganda bular o'tirib ijod qilgan. Endi ular demak, shablonni yaratgan, undan Rossiya kopiya qiladi, undan Esenga kopiya qiladi. Mana bizga yetib keldi shunaqa. Shuncha biz ingliz tilini majbur o'rganamiz nima uchun? Biz primoy istochnikdan olaylik.
keriz emas. Keriz bo'lganda, deylik, Rossiya nimadirni o'zgartirib, nimadir qo'shdi, nimadir ayirdi, o'zinikini yasadi. O'zini mentalitetiga moslandi. A Yevropa ham Yevropada endi Angliya bor. Bu ham o'sha tarixiy davlat. Bu ham ilm fanni nimasi, yaratganlari. Misol uchun bizda oldin mana matematika, tibbiyot, bu bizda yaralgan, O'zbekistonda yaralgan. Al-Xorazmiy bu matematikaning asoschisi. Ibn Sino tibbiyotning asoschisi. Nu bizda qanaqa bo'lgan? Biz urush bilan ovora bo'lib turgan paytimizda chetdan kelib turib bizni materiallarimizni o'g'irlab ketishgan. Barcha kitoblar, unaqa izlanadigan olimlar yozgan hamma narsani rossiyaliklar yoqqan bo'lsa, boshqa davlatdan kelib turib u kitoblarni o'g'irlab olib chiqib ketgan. Hozir mana O'zbekiston borib da'vo qilsa, bu bizni olimni kitobi beringlar desa bermayapti. Xohlasang kelib shu yerda o'qigin deyapti, lekin bermayman deyapti. Tushunyapsizmi? Mana bu uchun tarixdan bu hammaga ma'lum. Lekin boshqa davlat esa buni fan sifatida dunyoga kirgizib yubordi. Xo'p, ana endi o'sha shablon haqida men sizlarga tagini tushuntirib berdim-da. Nima uchun ana internetga chiqib olganlar, masalan, menga ham shunaqa deyishdi. Men hozir shablon olyapman men ham. Uchi biz O'zbekistondan emas, endi chetdikidan olmoqchiman. Deylik, hozir mana Rossiyanikidan, Ukrainanikidan farqi yo'q, olaman deb. Qani beringlar, men bir ko'ray. Prosta ko'rmoqchiman, qani bizga tushadimi, tushmaydimi. Yo, uni istochnigini qidiraman, ya'ni amerikanskiy variantini qidiraman, topaman deb solishtiraman. Masalan, qo'limga ruscha kitob tushib qolsa, obязательно uni inglizchasini qidiraman. Nima uchun? Istochnikdan topay deyman. Chunki bilaman, ruslar 100% kopiyachilar. Bu aniq buni, hamma biladi, 100% kopiyachilar. O'shaning uchun istochnikini topsangiz, unda sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Ana endi shablon nima uchun kerakligini mana yaxshi tushunib olgan bo'lsalaring, o'sha biznesda nima qilish kerak emas desa, shablonsiz ishlash kerak emas. Chunki sizda atrofingizda threatslar juda ham ko'p. Qoqilasiz, boshqa bo'lasiz, shabloni bor, sizni oldingizdan shib o'tib ketadi. Hozir mana dalimamni kuzatsalaring, eski biznesmenlar o'tiribdi, nimagadir cho'ta klient kam, nimadir nito, hayron qolishyapti. Oldindan endi institut bitirgan yoki yosh biznesmen shu payt o'tib ketyapti. Hayron qolishyapti. Bu yerda nima deysiz? Boyagi yosh biznesmen shablonni olyapti-da, tastas hamma joyi chiroyli qilyapti-da, shu o'tib ketyapti. Katta biznesmenlar esa, men eskidan ishlayapman-ku, menda klientim bor-ku deb, qandaydir qarasa uni klienti yosh biznesmenga o'tib ketib qolyapti. Chunki marketingda taktikalar ishlatyapti boyagi yosh. Sotuvda zo'r ishlayapti yoki face chiqaryapti. Kattalar esa face'ga ham qiziqi yo'q, Instagram'ga ham qiziqi yo'q. Mana kecha bir arendatorim bilan o'tirib suhbat qilsak, yaqinda Instagram ochibdi. O'sha majbur bo'lyapti Instagram ochib, men ko'p narsadan xabarsiz qolib ketyapman deb Instagram ochyapti-da. Ko'ryapsizlar-a? Xo'p, endi bu birinchi eng katta mumkin emas bo'lgan yo'nalish. Yana ikkinchisi, nima mumkin emas desangiz, o'zim bilaman deb boshlashingiz mumkin emas. Ya'ni o'zingizlarda ustingizlarda doim men bilmayman, o'rganganim yaxshi deb turib o'rganaverishingiz kerak-da. Ko'proq o'rganib turib, chunki sizni maqsadingiz aniq, ertaga biznes qilmoqchisiz. O'sha biznes uchun nimadir o'rganaverish kerak, atrofiga o'rganib yig'avorish kerak. Qayerdadir o'qiganman, ili universitetda biznes darslari bo'lardi. Unda eshitganman. O'zimda qolib ketgan shunaqa narsa. Men biznes egasi, agar bitta o'qituvchi ishdan ketib qolsa, men tushib sizlarga dars o'ta olishim kerak. Men o'zimga shunaqa sel qo'yganman. Mabodo ingliz tili o'qituvchi yo'q. Вообще пожар. O'zim kiramanda dars o'tib ketaman. Bu menda bor. O'zimga shuni shakllantirdim. Budruk matematika o'qituvchi ketib qoldi. O'zim tushib dars o'tishim kerak. Marketolog ketib qoldi. Marketingni bilishim kerak va reklamani qila olishim kerak. Targeting, mana hozir men targetingni ham bilaman, marketingni ham bilaman. Ana sizlar o'rganayotgan skriptni men davno yodlab bo'lganman. Nima uchun? Aytsam bo'lardi-ku, xodim olaman, o'zi qiladi. Yo'q. Menda shunaqa tushuncha. Agar xodimim ketib qolsa, men qila olishim shart. Tushuntira oldim? Shuni sizlarga tavsiya beraman. Ya'ni masalan, boshida o'zim HR lik qilganman. O'zim rekruterlik qilganman. Xodimlarni o'zim chaqirib, o'zim
postlargacha mana o'zim qo'yganman oldin. Instagram bom, Facebook bom, hammasiga o'zim qo'yganman. O'shaning uchun shuni sizlarga mana tavsiya, hamma eshityaptimi? Mana hozirdan sizlarga skriptni o'rgatyapmiz. Misol uchun kimdir aytgan bo'lishi mumkin ichinglar, sizlarda emas, balkin boshqa sinfdoshinglarda. Bizga skript sotuv nima kerak? Bir mutaxassisni ishga olamiz, o'zi qiladi. Yo'q, bu xatoda o'zi. Yoki IT masalan, bir xillam shunaqa eshitdim, IT-ga qiziqmayman. IT-ga qiziqmaganingiz ertaga biznesda yo'qsiz deganida. Nimaga IT-ni zo'r IT-shnik bo'lishingiz shart emas. Lekin zo'r IT-shnikni ishga olish uchun sizlarga IT-ni o'rgatyapmiz. Tushunyapsizlarmi? Mana shuni iloji bo'lsa Instagram hamma joyga yozsalaring yaxshi bo'lardi. Qaysidir maktab biz IT-ni o'rgatamiz deb zo'r o'rgatib bersin. Sizlar o'sha IT-shniklarni hunting qilinglar. Tushuntira oldim? Zo'r IT-shnikni ishga olishinglar uchun sizlar IT-dan nimadir bilishinglar kerak-ku. Bo'lmasam uxlatib ketadi. Tushuntira oldim? Masalan, qo'pol qo'yayotganda mana meni nechta IT-shnik uxlatib ketdi. Chunki men IT-ni bilmayman, tushunmayman. Nechta IT-shnik men zo'r dars o'taman deb keldi-da, quloqqa tepib aldab ketdi. Mana Sergelida ham nechta bo'ldi? Nechta IT-shnik almashdi Sergelida? Nimada? Tinchlikda ham xuddi shunday. IT'dan zo'r dars o'taman dedi. Keyin oradan 6 oy o'tgandan keyin qani bitta elayni ko'taraylikchi desam, bolalar hech narsa o'rganmagan. Oldi qochdi gaplar. Men aldanib qoldimmi? Chunki IT'ni tushunmayman, bilmayman, aldab ketishdi. Endi sizlar aldanmasligingiz uchun ertaga IT'dan tushunishingiz kerak. Tushuntira oldimmi? Demak, ikkita narsani tushunaman. Bittasi uje shablonni olish, ikkinchisi ochmoqchi bo'lgan biznesingizni, любой biznes bo'lsin, sotuvni yaxshi bilishingiz kerak, marketingni yaxshi bilish kerak, rekrutingni, ya'ni HR yo'nalishini yaxshi bilishingiz kerak. Bu yog'i ketdi, keyin siz ta'lim sohasida ishlaysizmi yoki ishlab chiqarishmi, u ikkinchi stepinda ketaveradi. Lekin mana shu uchtani mushni o'rganishingiz kerak. Assalomu alaykum ustoz. Mana shu 21-asrda va kelajakda, yaqin kelajakda o'sish ehtimoli katta bizneslar qaysilar? Xo'p. Qani, bitta misol aytchi. Shu savolga javob. Yaxshi. Hozirgi paytda eng talab qilinayotgan narsa bu server. Server mana o'zi ya'ni bo'lmaysiz. Ana IT. Xo'p, yaxshi. Yana bu tomondan bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, nima deding? Yaxshi, robotlar rivojlanadi. Yana qani? Yana kim variant beradi? Shu innovatsiya bo'lish kerak, texnologiya bo'lsa, hozirgi paytda yoshlar o'rtasida mana shu texnologiya bo'yicha innovatsiya. Xo'p. O'zingni varianting? Balan ol gapini. To'xta, yana shu yerda hamma o'ziga bitta anaqa insight. Men IELTS'ga tayyorlangan paytimda o'qituvchim shunaqa o'rgatgandi. Listeningni rivojlantirish uchun shovqin joyiga o'tirib olib, listeningni qo'yasan, ishlaysan degan. Rosa qiynalardim. Nimaga desiz, shovqinga chalib ketaverasiz, chalib ketaverasiz. Borib-borib vinimaniya kuchayib ketaverdi. Buni butun dunyoda xavfsizlik xizmatini tayyorlaydiganlar bor-ku, o'qishlari. Mana shunaqa taktika qo'llar ekan. Shovqin joyiga o'tirg'izardida dars bo'ladi yoki nimadir bo'ladi yoki shovqinni sun'iy qilardik. Masalan, uyda men kolonkadan baland qilib nimadir qo'yib qo'yardimda listening qilardim. Bu meni listeningimni oshirib yuborgan edi. Hozir xuddi shunday deylik, mana shovqinda o'tiribmiz. Harakat qilinglar vinimaniyani kuchaytirishga. Men sizlarga ham tavsiyam shunaqa uyda bu o'zingizlarni shaxsiy rivojlantirish uchun. Tushuntira oldim, shaxsiy rivojlanishingiz uchun. O'sha quloq shunaqa ishlar ekan. Shovqinda keyin yana testi bor. O'sha
agentlarda tayyorlaydigan test bu. U testda ham shunaqa qilar ekanki 5 ta 6 ta suhbatni qo'yib beradi kolonkadan. O'sha 3 ta suhbatdan testini yechib berishingiz kerak. Bir vaqtni o'zida 3 ta suhbatni eshitasiz. Tasavvur qilinglar, 2 ta 2 ta 2 ta 6 ta odam gaplashyapti. 3 xil mavzu. 3 xil mavzuni eshitib testni yechib berishingiz kerak. Hozir sizlar listeningda bitta mavzuni eshitib yechasizlar. Endi tasavvur qilinglar. Yoki IELTS'dan o'zingizlar qilib ko'ringlar. 2 ta listeningni qo'yib qo'yinglar, 2 xil listeningda ikkalasini ham bir vaqtda o'zida ishlab ko'ringlarchi. Ishlay olasizlarmi? Agar hatto 10% ishlasalaring, bilinglarki, boyagi bittaligida ancha kuchayib ketasizlar. Tushuntiraolim? O'shaning uchun keyin ovoz toni o'zgaradi. Baland joyda gapirishga balandroq harakat qilasizmi? Speakingni rivojlantirishda men shunaqa ishlaganman. Og'zimga aniga yong'oq qo'yib olardim. Men videoni qo'yib bermaganman sizlarga. Ko'rdik. Ko'rganmisizlar? Men unaqa rezinka o'rgatganman. Men o'sha payt rezinka topolmay yong'oq qo'yardim og'zimga yong'oqni qo'yib, kolonkani qo'yib, o'sha kolonkadan balandroq gapirishga harakat qilib, ovozim mana shu o'zim harakat qilib ovozimni baland qilganman. Tushunyapsizlarmi? O'shaning uchun senga ham tavsiyam kolonkani qo'yib olib, baland baland gapirish kerak, baland baland o'qish kerak. Faqat og'zinga boyaga men o'rgatgan rezinkani qo'yib olib. Yo'q. Endi men maktabdan hali klass kom bo'lganman, davralarni boshqarganman, tadbirlar uyushtirganman, shunaqa bo'lganman. Savolga qaytaylik, demak, sizlar asta yuringlar. Shunaqa yeyinglarki, nimani qoshiqda ovozi eshitilmasin. Bu ham bitta treningda endi. Yo'q. Unaqa o'rgansin. Madaniyat bu, ovqatlanish madaniyati. Mana oshga borasizlar, taq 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 uradi. Vashi madaniyatsizlikda u. Shunaqa yeyinglar, qoshiq kosaga urilmasin. Savolga qaytaylik, nima edi? 21 asrda. Seni varianting? Meni variantim shu elektr mashina va ta'lim sohasi. O'quv markaz yoki maktab. O'quv markaz rivojlanmaydi. Sirasi aytaman. Bizda hududda maktab rivojlanishi mumkin. Biznesga tayyorlaydigan maktab. Bo'ldi. Mana shu status kerak menga. Nimadan? Tojikistondan, Qozog'istondan odam olishim uchun. Ularga tarbiyani zo'r berar ekan, matematikani zo'r o'tar ekan, qiziqmaydi ular. Lekin Amerikaga tayyorlaydigan, biznesdan o'rgatadigan maktab desa, ular qiziqadi. Demak, bitta maqsad sari bitta ta'lim yo'nalishini tanlash. Yana elektr avtomobil. Avtomobillarni elektr nimasiga o'tish. Uni ham уже солнечный, ertaga ko'rasizlar, avtomobil keladi, tepasida солнечный paneli bilan. Uni zaryad ham shart emas уже. Va уже boshlashdi. Уже mashin yuraveradi, quyoshdan zaryad olaveradi. Sizni o'ylashingizcha mana shu meni o'ylashimcha уже butun dunyo hozir sun'iy intellektga burildi. Sun'iy intellekt orqali finansistlarni ishsiz qoldiryapti. Buxgalterlarni ishsiz qoldiradi. Nimaga desiz, uni o'rniga programma yasaydi-da, u programma finansist bilan buxgalterni ishini qilib qo'yadi. Tushundingizmi? Mana dizaynerlarni ishini uje sekin tugatyapti. Nimaga desa, sun'iy intellekt o'zi dizayn qilib beradi. Siz dizayner xodim olishga ehtiyoj qolmaydi. Demak, sun'iy intellekt qilishi mumkin bo'lgan mavzular juda ham ko'p. Endi sun'iy intellektni yaqinda bitta maqola o'qidim. Endi sun'iy intellektni nazorat qilish yangi sohalar ochiladi. Sun'iy intellektga nimalar qo'yish kerakda? Bloklar. Bloklar qo'ymasangiz uje har xil mavzuga kirib ketaveradi u. U chunki sun'iyda u aqli yo'q. Ketdi, любой narsa sizga ana qilib ketaveradi. Uning uchun endi bloklar qo'yish kerak. Bloklar qo'yish uchun endi oldin mana cyber security bo'lsa nimaga u o'sha yasagan programmangizga bloklar qo'yadigan cyber security. Endi AI securitylar chiqardi endi. Ularni bloklash uchun, to'g'ri yo'naltirish uchun, ularni qo'li orqali narsalar yasash uchun menimcha shunday bo'ladi. Endi yana bitta narsa, kim eshitdi yo'q? Qozog'iston yoshlari uje O'zbekiston desa bizdan orqada deyishayotgan ekan. Tushuntira oldim? Men masalan Toshkentga kelgan paytlarimda
O'zbekiston O'rta Osiyoda eng zo'ri, biz zo'rmiz deb g'ururlanib yurardi. Lekin hozir ularni mininiyasini eshitsiz, ular biz O'rta Osiyo bilan talashishni xohlamaymiz, uje Yevropa bilan tashlashamiz deyshayotgan ekan. Ya'ni qo'pol qo'yayotganda bizni o'zlariga konkurent ko'rmayapti. Ular bizga konkurent emas deyapti. Nimaga desiz, O'zbekistondan juda ham ko'p odam Qozog'istonga borib, oddiy ishchilik qilishyapti. Bor bu haqiqat. Ya'ni mana qa yozib qo'yapti, oddiy ishchi. Siz hech ko'rganmisiz Qozog'istonliklar kelib turgan yerda stroykada ishlaganini yoki bir oddiy qora ish qilganini? Men masalan ko'rmayapman. Yo'q. Bo'lishi mumkin birikta IT-shniki, bo'lishi mumkin bitta marketologi, bir kuchli mutaxassis kelib ishlamayotgan bo'lsa, u ham zakazga chaqirilgan. Aytsak, oddiy aholisi kelib turib bizning qo'limizda ishlamayapti. Lekin bizda aholi bor, ular qo'lida ishlayaptimi? Ularning yoshlarida fikr nima paydo bo'lyapti? Значит, ular bizdan asroqda degan fikr paydo bo'lyapti. Tushuntira oldim? Endi ular men buni qayerdan eshitayapman? Biz Yevropaga o'quvchi jo'natyapmiz. Qozog'istondan ham o'quvchilar borgan. Bolalarim bilan shu Yevropaga ketgan o'zimning o'quvchilarim bilan suhbatlashganimda, aka bu Qozog'istonlik bizni ancha o'sib ketibdi-ya dedi. Ular bizni vashi uncha mensimaydi ham. O'zicha ular Yevropaliklar bilan o'zini raqobatchi ko'ryapti. Aka maktabni bosmasangiz bo'lmaydi deyapti-da ular uchun. Tushunyapsizlar-a? Ma'no nima ketyapti bu yerda? Agar siz hozir bu yerda faqat Toshkentning ichida biznes qilaman deb yursangiz, eng katta xavf, masalan, hozir ham mana bitta biznesmenni oldidan o'zimni loyihamni prezentatsiya qilib chiqib kelyapman bu yerga. U odam aytayapti, bolalarni hozir shunaqangi tayyorlagin ketyapti. Ertaga biz mana yerda kichkina bir biznes ochgunimizchi, boshqa chet davlatdan katta biznesmenlar kelib bu yerga franshizasini, filialini ochib tashlaydi. Biz shunchaki ularni qo'lida ishchi bo'lib qolamiz. Oddiy uzum Rossiyadan kirib keldi. To'g'rimi aytayapman? O'zimizda bizda ham bor edi uzumda alternativa. Masalan, uchun Olex bor edi. Yurmadi Olexlar, ha? O'zimiz rivojlantira olmadik. Uzum keldi-da bozordan bittani apelsin degan mobilni prilojeniyani shuna yutib oldi-da, sotib oldi-da, vashi rivojlantirib tashladi. Endi biz uzumga qo'pol qo'yayotganda ishlaymiz endi. To'g'ri bo'layaptimi? Biz ishlayapmiz uni qo'liga. Bu bittagina misol. Yandex ham xuddi shunday. Yandex Rossiyaniki kirib keldi. Biznikilar hamma uni qo'liga ishga o'tib ketdi. Ertaga tasavvur qiling. Bitta maktabi kirib keldi. Nima qilamiz? Biz sekin topshiramizmi? Men chida olmayman masalan. Borib o'sha nima deydi? Olov yoqib bo'lsa ham men tirashaman. Meni hududimga kelib, chet ellik kelib maktab ochsam, men vashi chida olmaymanda. O'shaning uchun ham hozir meni fikrimda har Toshkentda 3 kilometrda maktabimiz bo'lish kerak degan maqsad qo'yganman. Nima qilamiz bilmayman, 3 kilometrda target bor. Target tasavvur qiling, keyin chetdan kiradiganlar uje o'ylaydi. Bu bozorga kira olamizmi? Yo, kira olmaymiz. Nimaga? Bu har 3 kilometrda target bor ekan-ku deydi. Qanday ochamiz bu yerni? Uni fishkasi nima deydi? Fishkalarni ko'radi, kirishga qiynalish kerak. Zafar Hashimov ham shu yo'lda to'lanadi. Chetdan hozir kirdimi? Crafers kirdi, Magnum kirdi, to'g'rimi? Havas kirdi. Da Carrefour nimadan kirdi? Dubaydan kirdi. Lekin chiqib ketishga majbur bo'ldi. Yopildimi Carrefour ko'rdilaringmi? Nechtadir yopilib ketdi. Makro o'zimizda mahalliy edi, lekin makro ham korzinkaning ko'pligiga chidolmay, u ham bankrot bo'ldi. Korzinka nima maqsadda qildi? Mahalliyni bankrot qilish emas. Tashqaridan kirmasligi uchun ko'paytirib tashladi. Magnum ham kirdi, lekin ko'p ocha olmadi. Tushuntira olyapman-a? Demak, biz strahovka qilishimiz kerak o'zimizni. Agar strahovka qilmas ekanmiz, chetdan kiradigan kompaniyalarga biz ishchi yetishtirishga o'tib qolamiz, tamom. Aha. Ya'ni demping qilayotgani mana bilasizlar, narxlarni sun'iy tushirish. To'ppa-to'g'ri. Yandex ham birinchi bo'lib demping qildi. Narxlarni sun'iy ravishda tushirdi. Yo'q, bering. Chunki unda moliyaviy imkoniyati zo'rda.
hatta demping kılıp, mavcut biznesler çıkarıp, uzun... Şimdi bizden rakabatçılar, özümüzü özbek segmentinde dempinge kançalı tayyor tadbirkorlar. Çünkü aksiyaret tadbirkorlar, biznes boşlaşı bile fayda koydu, şu oyluydu. Şunlar. Strategiye degen, hala bilim, düşünce degen, de, kam, belki sınavsıge tayyarlı boş gereği dempinge bağlı uzman demping usulü bırakırdı. Birinci 35 misin biz sizge veririz. Halkı şınası olmaz yüzden. Neyse dastavka veriyor. Sizge pür vermemiz. İkliyüz yine bizden bozulukça karaganda arıza olabiliriz. Degen suni ravişte orta tezgi ilanışırdı. Nazlarım ve bozulukça yerlerdi. Xo'p, bu savolga bizda bozor tayyor emas. Xo'p, nimani misol qilib aytay? Agar moshin biznesi monopoliya bo'lmaganda edi, shunaqa kompaniyalar kirib kelardi-da O'zbekistonga Chevrolet dosh bera olmas edi. Shunaqa katta kompaniya dosh bera olmaydi. Bunaqa narsa chet ellarda ham juda ham ko'p bo'ladi. Endi mana bu setga nima uchun biz ham qiziqyapmiz? O'sha ertaga demping paytida biz ham bardoshli bo'lishimiz uchun ham shuncha ham setga qiziqyapman-da. Tezroq setga chiqib ketishdi. Va xudo xolasa mana yaqin kunlarda ko'rasizlar, o'sha targetni franshizasini tayyorlayapmiz. Targetni franshizasini qilganimizdan keyin butun viloyatga franshiza chiqarishni boshlaymiz. Bu nimaga desangiz, bu mahalliy xususiy maktablarni sindirish emas. Maqsad uje bozorni egallash. Bozor egallaganingizdan keyin chetdan uje kirishga qiynalsin. Kirib kelmasin chetdan. Masalan, bo'lishi mumkin-ku, kimdir mahalliy xususiy maktab ochmoqchi. U kelib turib bizning franshizamizni olsa, bozorni yana ham kuchayamizmi? U o'zi alohida brend qilib ochgani yaxshimi yoki rivojlanayotgan maktabga qo'shilib olgani yaxshimi? Uje qo'shilgani ancha kuchli bo'ladi. Yana nima sohani olamiz? Deylik bozorimiz. Hozir mana optim bozorlarimiz bor. Ertaga tasavvur qiling, shunaqa kompaniya kirib keldi-da, bizni optim bozorlarimizni sindirib tashlaydi. Mana Xitoy hozir shu ishni qilyapti. Xitoy mana Xitoyning taktikasini eshitinglar, qaranglar, Xitoy qanaqa taktika qilyapti. Misol uchun stanokni sotyapti. Biznikilar bor stanokni sotib olyapti-da, olib kelib O'zbekistonga o'rnatib ishlab chiqarishni boshladi. Ertasi kuni qarasa, biznikilar ishlab chiqaryapti 10 ming so'mga stoimiz chiqsa, nariyoqdan 7 mingga yetib kelyapti. Stanok qo'yib ishlab chiqarayotganlar ham mana o'tiribdi uje. Bu Xitoy nima ish qilyapti o'zi? Tushunib bo'lmayapti. Qanday qilib 7 minglik narsa qilyapti? Mana oddiy plastmassaviy narsalarga misol o'zimizda deylik granulalar bor. O'zimizda nima deydi? Xomashyo bilan narsa chiqarsak-ku, Xitoydan kelib turgani arzon turaversa, tasavvur qiling. Mana Xitoy uje dempingga boshladi. O'zi stanok ham sotyapti, plus bu yerdan stanok sotib olganda ham qiynab qo'yapti. Ko'rdingizmi? Balkim Xitoyni nima deydi? Governmenti, ya'ni hokimiyati shunaqa imkoniyat berayotgandir. Soliqlardan nimadirdan ozod qilaman, davay importni, eksportni kuchaytirasan deb turib, uni davlatga yordam berayotgan bo'lsa, dempingga ham davlatning hissasi bor-da. U tomondan zo'r imkoniyatlar qilib bersa, ular bemalol demping qilib tashlaydi-da. Endi bu narsani bizda endi savdo sanoat palatasi, misol uchun savdo sanoat palatasida hozir shunaqa imkoniyatlar qilib berishdi. Eksport qilsalaring, eksportni hamma xarajatlarini qoplaymiz deyapti. Bu nima deganda, bizni O'zbekiston mahsuloti chet el bozoriga kirib borishi uchun endi davlat yordam beryapti. Ko'ryapsizlarmi? Buni ham bitta joyga ilib ketishingiz kerak. Ertaga biror narsa ishlab chiqarmoqchi bo'lsangiz, birdan eksport haqida birdan o'ylash kerak. Birdan eksport, chunki O'zbekistonni yordam beryapti. Savdo sanoat palatasi yordam beryapti eksportga chiqishga. Shuning uchun mahsulotni faqat mahalliy bozor uchun mo'ljallamanglar-da, ertaga nimadir ishlab chiqarmoqchi bo'lsanglar. Birdan xalqaro bozor haqida o'ylashni boshlanglar. O'zi yaqinda yana bir maqsadlar bor. Savdo sanoat palatasiga ham boramiz, chet elga ham chiqamiz, ana vistifkalarga olib chiqmoqchiman hali sizlarni. Zo'r-zo'r vistifkalar bor-ku.
E, Ozod, ana Xitoyda bo'ladigan Canton Fair bor-ku. O'shanga ham borishni yo'lga qo'yaylik. Canton Fair eshitganmisizlar, yo'qmi? Canton Fair bu butun dunyoda eng katta vistifkada u. Butun dunyodan kelishadi. Ertadan mana bugundan borib hamma internetdan qidirsin Canton Fair. Xitoyda bo'ladi. Guangzhou shahrida bo'ladi. Guangzhou shahrida bo'ladi. Bu yerga borsangiz, любой бизнес hammasidan ideyalar. Dahshat. Bu yerda bir oy ketadi uni boshdan oxirgacha aylanib chiqishga. O'shanaqaga sizlarni olib borishimiz kerak. Ko'rishinglarki, haqiqiy ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Va unaqada uchun normal yana unaqa kurgazor zo'r oshadi. Ha? Buni hozir shu savol. Kecha men ko'cha o'tirib chiqdim-da, ular chiqdim. Qanaqa biznes 5000 dollarga o'tsa bo'ladi. Men kechadan oldin kuni ham birgacha o'qitdim. Analiz qildim. Oldingi statistikani ko'rsatib beradi saytida. Ya'ni buxgalteriya, yuridik administrativniy, klub, keyin производство. Lekin hech qaysiga 5000 dollar va men yoshimda ochib bo'lmaydi. Plus, men o'shani уже noyabrgacha qilmoqchiman. Yoki потому что noyabrda уже men, ну, noyabrdan keyin noyabrda gacha уже yoz oyi futbolisi, kesatina shu noyabr oktyabrda. И hozir уже noyabrgacha menga plan kerak. Kecha qarayapman, saytida noporo informatsiya kursi beradi. Chunki hozir oldim, buxgalteriya ochib chiqib ketyapti. Pikini qaradim, 2011-2015 yil buxgalteriya prem uchgan. Keyin yuridiki administrativniy kruk bo'yiga hozir ham normalni, но бизнесда ko'rib bo'lmaydi. Производство uchun 5000 dollar yetarli emas. Nima qilsam bo'ladi? Xo'p, endi nechinchi sinfsan hozir? 7. 7. Uzumda boshladingan ishlashdi. Uzi 3 kunda 1 million 200 foyda qildim. Malades, nima sotyapsan? Trendda hozir bitta ajirelya bor, bittasi kunda. Keyin qorinim tuchida 6 funtlik qissasi bor, qolishi trendda. Keyin farishtari yana ofi bor. O'shani oqtindan turarim, yutarimiga olyapmanda i 49 ming yoki 9 mingga trener. Qolgandan sotda. Manga boyi 500 mingni berishdi, но все равно barkin для опыта. Как бы ходимки, то все равно пульду узм тиканды. Ходим, агар уши болганды, 500 мин узм тиканды, 1200 фода чыкарды. А так 1200 фода чыкарды. Уши нарсан, ходим ма ноябргаче, али 5000 доллар изи топан. Чунки маге анализ атыга 200 битады кунеге, даже бір куна. 5000 доллар топкеннан кейін қалғар 1000 доллар чыкарды, чунки ма uzumda tokada bor, ustozim azdaga 300 ming dollardan ko'p topgan oddiy uzumda, но vaqt o'tib ketib qoladi, men oddiy biznes olmoqchiman, uzum bilan prem kelajak ketib bo'lmaydi. Qanaqadir ideya kerak, ну, pul, vaqt, как бы vaqt, o'sha tupo yozib olsam, lentaga rekomendatsiya chiqsam, нормально 5 ming dollar ham, 10 ming dollar ham topaman. Qanaqadir biznes kerak, который вот olmaydi, и вот как qanchindirsan nelegalni narsada ko'p pul olib keladi, ya'ni tushundingizmi? Ooo, nelegalni narsada deydi shu qanaqadir biznes kerak. Xo'p, endi savolga shogird qila olmasiz. Kimni? 10 ming foiz qo'ydim, 10 barobar. Sen qila oldingmi? Yo'q, ishonganim. Hayron qolma, havas qilgin. Sen hozir chidolmay ketyapsan, sendan kichkina bola normal pul ishlayapti. To'g'rimi? Yaxshi, endi hozir bu masalada menda bir aniq javob yo'q. Ya'ni 5000 bilan seni yoshingda hozir nima qilsa bo'ladi, ya'ni darsga xalaqit qilmagan holda, fizikiy nagruzka bo'lmagan holda qanaqa biznes qilish mumkin desa, hozir men bir narsa deya olmayman hozir. Buni endi походу ko'rishimiz kerak shu dars ketish jarayonida. Qanaqadir g'oyaviy unaqalar qilishimiz kerakmi? G'oyaviy mozgov shturm. Brain nima deydi? Brainstorming qilish kerakda. Hozir bunaqa savol. Biznes qil desak,
Bunga jabr qilib qo'ygan bo'lasiz. Shunda ya. Uning o'rniga misol uchun darsdan tashqari agar vaqtingiz qolsa, shogird tushing. Qaysidir sohalarga ta'lim bo'lsa, ta'lim. Yo, o'sha mana onlaynda boshlabdi Uzumda. Xo'p, hozir men endi men ham qiziqayapman, o'sha uzumchilarni menga uchrashtiringlar. Ular kelib treningim o'tmoqchi. Bo'ldi, bo'lmasa birinchi oldin men ko'ray, nima trening o'tadi. Bizni bolalarni miyasini u yoqqa bu yoqqa burib yormaydimi? Yo'q, men tekshirib ko'ray. Bitta suhbatlashib ko'raylik, nima narsa bo'lsa. O'sha biz ham qiziqishni boshlaymiz. Endi endi hozir bizda maqsad bor edi, sentyabrdan o'sha ingliz tililar, matematikalar zo'r bo'lgandan keyin salgina darslarni kamaytirib, endi ko'proq biznes praktikasiga qaratamizmi degan fikram bor. Buning uchun endi sizlarni ko'ramiz, qani qaysi sinflar tayyor bo'lsa, ularda asta-asta biznes praktikumga o'tishni boshlaymiz. O'sha jarayonlarda shunaqa har xil bizneslarni ko'rib chiqsak bo'ladi. Lekin hozir danli moment menda bir fikr yo'q bu narsaga. Lekin o'sha uzumda degan temani rivojlantirish kerak misol. Hozir 10 ta sotayotgan bo'lsang, 15 taga oshirish kerak, 20 taga oshirish kerak. Masalan, oldin davlat maktabidan o'qiganmisan? 6 sinfgacha? Sinfdoshlaring bormi, eski sinfdoshlar? Yo'q, kontakt bor-a? Yo, endi sekin gaplashish kerak edi, ularni ishga olish kerak. O'sha sinfdoshingga chiqib ish taklif qilishingiz, chunki ular abitgacha o'qiydi. Abitdan keyin bo'sh, bemalol yuribdi, to'g'rimi? Ularga aytishing kerak. Davay, meni buni biznesim bor. Shunda deylik, zvonok kelsa ko'tarasan, javob berasan, yoki qanaqadir yasash jarayonlari bo'lsa, yasatsalaring bo'ladi. Xullas, bu ham zo'r taktika. Eski sinfdoshlarni ishga taklif qilish. Tushuntira oldimmi? Bir ishlatib ko'ringlar shu mexanizmni. Bu javobingga hali yana qaytamiz, maylimi? Men ham endi o'ylayman, ideyalar kelib qolsa gruppaga yozaman. Riskli bo'lgan sizning yo'lingizda? Bizda institut o'rgatilgan. Universitetda o'qigan paytimda biznesni o'zidan birinchi kursligimizda biznes communication degan fanimiz bor edi. Unda odamlar bilan qanday gaplashish, job intervyularga, ishga kirishda qanaqa intervyular qilinadi, rezyume qanday to'ldiriladi, odam bilan nima deydi, suhbat jarayonidagi to'rt xil odam bo'lardi, ularni turlari, mana shular hammasi bu fanda o'rgatilgan bizga. Bundan o'rganganimda, masalan, Amerikada borganda ham ishlata olganman. Ya'ni McDonald'ga ariza topshirganman ishga kirishga. O'zi birinchi ishim boshqa edi. McDonald ham bir ichini ko'ray deb ariza topshirib, o'sha insta o'rgangan narsalarimni qo'llab ishga kira olganman. Lekin qisqa vaqt vizamni nimasi qisqa vaqt bo'lganligi uchun ishga olishmagan. Hamma etapidan o'ta olganman. Ya'ni o'sha insta o'rgangan instrumentni qo'llab. Biznesga keladigan bo'lsak, keyin mana ikkinchi kursdan boshlandi moliya darslari, buxgalteriya darslari, xo'p nima bor edi? Biznes degan bitta fan ham bor edi, nomi esimdan chiqdi. Biznes qanaqadir biznes yoki corporate finance bor edi. Xullas bitta biznes fanimiz bor edi. O'sha biznes fanidan biz assignmentlar qilardik. Mana assignment oddiy misol, mana Sergildagilar biladi. O'zim biznesdan dars o'tib yurgan paytimda bolalarga assignment berganman. Shu universitetda qiladigan assignmentimizni bolalarga berib ko'rdim. Bular ham bemalol shu universitet darajasida bajara olishdi. Ya'ni u assignmentlar qanaqa desangiz, bitta qaysidir biznesni ochish yoki yurmayotgan biznesni rivojlantirishga qanaqa nimalar takliflar berasiz degan nima bor edi. Misol uchun marketing darsimiz bor edi. Marketingda o'sha 7 P'slar, SWOT analizlar, hammasini o'rganganmiz. Marketingga kerak bo'lgan instrumentlarni hammasini o'rganganmiz. Aholini o'rganish, endi ko'p narsa bor edi uning ichida. O'sha o'rgangan narsalarimizni assignmentda qo'llaganmiz. Bu universitet davridan o'shanaqa tajriba otib kelaverdi, oshib kelaverdi. Keyin biznes ochgandan keyin uni qo'llash imkoniyati paydo bo'ldi. Va qo'lladim. Lekin qo'lladim-u, amaliyotda baribir nazariyada o'rgangan narsani amaliyotda qo'llashda qiyinchiliklar uchradim.
qiyinchilikka uchraganimdan keyin baribir biznes ochadigan odamda logika kuchli bo'lishi kerak ekanda. Logikangiz kuchli bo'lgandan keyin jarayonda o'zidan o'ylaysiz. Bunday qilgan to'g'rimi, bunday qilgan to'g'rimi? O'sha critical thinking bo'lishi kerak odamda. O'sha orqali asta-asta ideyalar qilib ketaverasiz. Konkurent analiz qilasiz, ular nima qilyapti ekan? Meni sohamda chet eldagilar nima qilyapti ekan? Mana shunday qilib doim research qilardi. Bu research juda ham muhim. O'tirib olib, daji juda ham ko'p resurslar qilganman. Shunaqa masalan working travel programmasini ochgan paytimda umuman tanimaydigan hali Yevropalarga xatlar yozganman. Davay hamkorlik qilaylik deb har xil rosa ko'p xat yozardim. Zato 100 tadan bittasi bo'lsa ham amalga oshib qoladi deb turib rosa yozardim. Amalga oshardi masalan bitta Yevropadan bitta kompaniya bilan rosa pergovor bordi-bordida oxiriga kelganda qandaydir o'xshamay qoldi. Lekin Rossiyani Voronej degan joydan bitta o'sha kompaniya bilan kelishuvga erishdim onlayn birinchi. Keyin biletni olib uni ofisiga bordim. Ofisiga borib o'sha Voronejga Moskvadan bir 8 soatlik yo'l ekan boshinda. Borib Moskvaga tushib, Moskvadan Voronejga borganmanda o'shalar bilan uchrashib, shartnoma qilib, ularda yordami orqali ancha bolani Amerikaga chiqarganman working travel orqali. Ya'ni aytmoqchiman, bu o'sha universitetda o'rgangan birinchi fundamentim shu universitetda o'rgangan narsam bo'ldi. O'shaning uchun biznes ochish uchun universitetda o'qish shart emas degan nima internetda gaplar juda ham ko'p. Lekin ularga aytaman, to'g'ri, universitetda oldin shunday bo'lgan, universitetda o'qimasdan turib biznes ochgan, bozorga qarab nimadirlar qilib o'rgangan. Lekin o'shalar hozir qiynalyapti-da endi. Ularga ilm yetishmovchiligi qiynayapti. Biz universitetda biznes ilmini o'rganib, marketing nima ekanligini, sotuvni, hammasini, org sxemalar, org sxema o'rgatildi sizlarga. O'sha org sxemalarni biz institutda o'rganganmiz. O'shalar orqali asosida biz ishxonada qo'lladik. Va yordami bo'ldi. O'shaning uchun universitetda 2 yilmi, 3 yilmi bo'lsa ham o'qish kerak. Mayli 4 yil o'qimang, diplomni olmang, lekin 2 yilmi, 3 yil universitetga kirib, u yerdagi muhitni bir his qilib ko'rishingiz kerak. Va universitetda doim aytaman, birinchi eng zo'r foydasi kursdoshlar. Siz xohlaysizmi, yo'qmi, u yerda zo'r networking olasiz. Shu tasavvur qiling, siz qancha zo'r fakultetga intilyapsiz. Eng zo'r universitetga intilyapsiz, eng zo'r fakultetga intilyapsiz. Xuddi shunday atrofingizda kursdoshlar o'tiradi. Hammasi zo'rga intilgan, o'zini ustida ishlaydigan yoki chet eldan olib qarasangiz, har xil davlatlardan kelgan, eng zo'r kursdoshlarga ega bo'lishni xohlasangiz, eng zo'r universitetga qarab intilaverish kerak. Uning ichidagi bilimi oddiy universitet bilan chet el universitetining bilimi, to'y Kurtoy universitetining bilimi bir xil bo'lishi mumkin. Chunki boya aytganimda, marketingda bu universitetdan xuddi shu marketing, narigi universitetdan xuddi shu marketing. Yoki o'zimizda ochilgan Singapurskida ham xuddi shu marketing. Boshqacha emas. Faqatgina farqi nimada? Qaysir universitet har xil assignmentlarda, loyihalarda qatnashadi. Keyin chet elda shunaqaki zo'r-zo'r kompaniyalar universitetga zakaz beradi. Menga manuncha xodim kerak. Universitetlar zakaz olib, o'sha zakazni keyin o'quvchilarga tarqatadi. Hozir ham mana networking o'quvchilar ikkita joyda birlashib, o'sha klub qilib, o'sha klubda bir-biringizlar bilan gaplashib tursangiz bo'ladi. Gruppadan chiqib ketmanglar. Bular hammasi bitta gruppada yig'ilgandek. Zo'r, gruppani yana ham qizdirishimiz kerak bo'ladi. Yana ham qizdirish kerak. Endi mana ko'chadagi treninglar nima uchun desangiz, bu treninglar, deylik universitetda qaysidir nazariyani oldim, lekin tushunmadim. Treningda esa amaliyot ham qo'shilganda, ya'ni qaysidir biznesmen, deylik mayli Rossiyada deylik, Rossiyada qaysidir biznesmen amaliyotda qo'lladi va uni bizga trening qilib sotdi. Uni amaliyotini olishim mumkinmi? Olamanda o'zimga to'g'ri kelsa qo'llaydim. Misol uchun o'zim bilganim bir gap, birovni bilganini olib, uni ham o'zimga qabul qilishim o'sha yana ham kuchaytiradi. Shuning uchun qayerda hozir biz yangi Ozodbek bilan yangi ideyalar o'ylaganmiz. Ya'ni onlayn hozir biznes kurslari bo'lib ketdi-ku. O'shalarni olib sizlarga beradi. Hozir bittasini boshladik-a. Masalan, Alisher Isayev chiqdi, Ibrohim Gulyev, aytgancha bitta yangiligimiz bor sizlarga. Ibrohim Gulyev taniysizlar-a? Meni ustozim-a biznesda.
O'zbekistonda birinchi treningni joriy qilgan odam biznes bo'yicha. O'sha hozir targetga qo'shildi. Endi davralarimizga chaqiramiz, darslarimizga keladi. Ularni treninglarga borasizlar sizlar. Uji ularni kompaniyasi bilan target hozir birlashdik. Tushundingizmi? Uji bu bir o'zim harakat qilib ketishim, bir gap oldimga yana bitta face qo'shildi. Ya'ni maktabimiz endi masalan men o'zimni kuchim bilan 10 ta maktab ocharman, lekin endi ularni kuchi orqali biz endi 15 ta maktab ochamiz, xudo xolasa. Tushundingizmi? Ya'ni bizda shunaqaki biznes owner bor va shareholderlar bor. Shareholderlari qancha, keyin board of directors bor. O'sha board of directors qancha kuchli bo'lsa, u kompaniya kuchayib ketaveradi. O'shaning uchun hozir men endi atrofimga shareholderlar va board of directors yig'yapman. Kallalar asta yig'yapman endi. O'sha tasavvur qiling, bitta o'sha shareholderlari va board of directors shuni yig'ilgan paytda, deylik Ibrohim Gulyamov moliya bo'yicha yana kimdir zo'ri, yana qaysidir sohada zo'ri, ana shunday qilib kuchlilarni yig'ib olmoqchiman. Xo'p. Hozir aytyapti, Mitso. Mitso bu odamlar taniga o'zining sohasi bo'yicha. Hozir kunda ijtimoiy tarmoqni yuritish bu muhim narsa. Instagram ham yuritadimi? O'sha hozirdan yuritishni boshlash kerak. Ha, davom ettiringmi, o'g'lim? Xo'p, sizlarga topshiriq bo'ladi. Mana shu jarayonni yaxshi istoriyasini olib qo'ygan va targetni Instagramni atmetka qilganlarni kim o'zimizda istoriyamizga qo'yamiz. Hamma telefon bor, jarayonni muhitni olib chiroyli qilib istoriyaga qo'yib atmetka qilsanglar yana atmetka qilib qo'yasiz. Hop, shu joydan o'sha ishinglar boshlanadi.